السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى مدد سربس إخلاص أرك صحيفة مزيكا كيلجن سوال لرجة اللهنا توفيقي بلان جواب برشيك دوام تامز. الله تعالى حمامزنا وزنا دين دات شنوب بادات قلادكان faqih bandalardan qilsin. Allohumma amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, bugungi darsimizning birinchi savoli: yetim deb kimga aytiladi? Ota-onasi ba'zi sabablarga ko'ra ajrashib, yoshligidan beri otasi na moddiy va na ma'naviy yordam bergan, hatto otasini bir marta ham ko'rmagan farzand yetim hisoblanadimi? Shunday bolalarga muruvvat qilgan inson yetimga yaxshilik qilgan sanaladimi? Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va'da qilgan ajrga erisha oladimi? Shu tarzda ota mehriga zor bo'lib o'sgan va otasi yoshligidan bir marta ham xabar olmagan bola voyaga yetgandan keyin otasi undan otalik haqqini so'rasa, undan muruvvat ko'rsatishini talab qilsa-yu, farzand uning talabini qondirmasa, oq bo'lib qoladimi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Aslida o'zi yetim degani otasi o'lgan yosh bolani yetim deyiladi. Agar onasi o'lgan bo'lsa ham yetim deyilmaydi. Bu istilohda, ya'ni yetim deyilgani otasi yo'q, ya'ni qarovchisi yo'q, uni ta'minlovchisi bo'lgan otasi yo'q bo'lgan kishini yetim deyiladi, bolani yetim deyiladi. Keyin u bola balog'atga yetsa yetim deyilmaydi keyin yana. Chunki la yutma ba'dal bulug' mana aytilganki, balog'atga yetgandan keyin yetimlik yo'q, ya'ni yetim deyilmaydi. Demak, yetim degani balog'at yoshiga yetmagan, otasi o'lgan bolaga yetim deyiladi. Agar onasi o'lgan bo'lsa ham yetim deyilmaydi. Endi ota-onasi ajrab ketgan bo'lsa ham u yetim deyilmaydi. Lekin hozirgi kunda biz uni yetim deyiladimi deyilmaydimi degan narsa, bu unchalik bir ahamiyatli narsa emas bu. Chunki hozirgi kundagi, hozir mana savolda aytilgan bolalar, bu xuddiki ko'chadan topib olingan bolaga o'xshagan bir tashlandiq bolalar hisobida bo'lib qoldi. Er-xotin ajralgandan keyin bolalarni ota shunday tashlab ketadi. Xuddi xizmatini qilib bo'lgandek, vazifasini bajarib bo'lgandek hamma narsani tashlab ketaveradi. Nima yeyapti bular, nima kiyyapti, nima ahvoli, ularni ta'limi, tarbiyasi ularni hech narsa qiziqtirmaydi. Borib boshqa bitta xotinga uylanadida, o'zini hayotini qilib shu xotinga, birinchi xotiniga masalan achchiq qilib, bu xotini bilan ajralgandan keyin farzandlarini shunday tashlab hammasini ketadi. Bolalar xuddi otasi o'lgan hisoblab qoladi. Ya'ni otasi bor, lekin xuddi o'lgandek. Na u nafaqa beradi, na tarbiya beradi. Undan ham yomoni, agar o'lib ketganda edi farzandlar otasi o'lgan deb turib otasini haqiga duo qilib bir mehr bilan eslaydi. Bular bo'lsa otasini nafrat bilan eslaydi. Ota bo'lib turib bir xabar olmaydi. Ota bo'lib bor o'rnida emas, yo'q bo'lib yo'q o'rnida emas. Mana shunaqa holat. Endi biz uni yetim deyishimiz shart emas. U yetim ma'nosi o'zi topilib turibdi o'zi. Ziyodaligi bilan yetim ma'nosi topilib turadi. Chunki qarovchisi yo'q, otasi qaramaydi. Bu bir tashlandiq bola hisobida bo'ladi. Endi bu o'shanday bolalarga, masalan otasi tashlab ketgan bolalarga yaxshilik qilsa inson. Mana yetimxonalarda ham qancha tashlandiq bolalar bor, masalan otalari tashlab ketgan bor ular, otalari. Lekin yetim desa yetimdan farqi yo'q endi. Otasi bo'lib turib ota o'rnida emas, unga qaramaydi, xabar olmaydi. O'shalarga yaxshilik qilsa, Rasululloh va'da qilgan va'daga erishadimi inson? Bunda bir ochiq bir narsa yo'q. Mana shunday qilsa, shunday yetimni o'rnidagi odamni qilsa bo'ladi. Lekin buni qiyos bilan qaralinganda va shariatni umumiy bir dalillari bilan qaralinganda, bu niyatga qarab turib inson o'sha darajatlarga erishadi. Niyatga qarab turib, innamal a'malu binniyat hadisi bilan, mana har bir amallar niyatga ko'ra. Men shuni yetim o'rnidagi shu bolaga bir yaxshilik qilib, shuni rioya qilsam, jamiyatga bir yaxshi inson qilib yetishtirsam, shuni bir tashlandiq bola ekan, shunga Alloh taolodan ajr umid qilaman desa, aynan o'sha yetimni olib o'sha parvarish qilgan odam bilan bir xil ma'no, ikkosini ma'nosi. Endi shart emas uni aynan o'sha yetim bo'lishligi. Hattoki bitta kuchukka suv berib turib jannati bo'lib ketgan kishini ahvolini eshitgansizlar.
kuchukka suv berib shunday bo'lgan bo'lsa, bu u inson farzandi-ku bu. Musulmon farzandi. Ya'ni uni tarbiyalab, uni bir jamiyat uchun kerakli bir inson qilib chiqarsa, Alloh taologa ibodat qiladigan bir mu'min banda qilib chiqarsa uni qanchalik katta bir ishni qilgan bo'ladi inson. Shuning uchun umid qilamizki, bu holatda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan mukofotga erishishligini umid qilamiz. Ya'ni qiyos bilan va mana shu ma'nolarda umumiy ma'nolarni jamlab. Alloh taolo aytadiki, "Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yara." Kim zarra misqolichalik yaxshilik qilsa, albatta uni mukofotini ko'radi. Mana shu oyat bilan ham aytish mumkinki, inson yaxshi niyatda qilaverish kerak. Ya'ni qanday bo'lsa ham yaxshilik qiling. La tahqironna minal ma'rufi shay'a. Yaxshilikdan hech bir narsani siz haqir sanamang. Mana shunday qiynalgan oilalik, masalan, oilalar bo'lsa, masalan, bir qancha bolalik ayollar bo'ladi. Ularga uylanib yoki farzandlarini royasiga olib, uni kafolatiga olib inson agar yaxshilik qilib tarbiyalab ularni royasiga olsa, inshaalloh niyatiga yarasha Alloh subhanahu va taolo unga beradi. Oxiratda ham beradi, shu dunyoda ham bir barakasini beradi. Keyin u farzandlar, ikki savolning ikkinchi yarmi, otasiga qanday muomala qilish kerak deganda, otani farzandlarni bir tashab ketishligi otani bu gunohi bu. Otani aybi bu, kamchiligi. Lekin farzandning vazifasi otani ota o'rnida hurmat qilish kerak. Sila rahim qilishligi kerak. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Va la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu." Bir qavmni sizlar yomon ko'rishliklaring va bir qavmga bo'lgan g'azablaring sizlarni adolatsizlikka olib kelmasin. Ya'dilu huwa aqrabu lit-taqva. Adolat qilinglar, u taqvoga eng yaqin yo'l shu. Yoki boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, sizlar agar taqvo qilib to'g'ri tursalaring, hidoyatda adashgan odamni adashligi sizlarga zarar qilmaydi. Ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ey iymon keltirganlar, sizlar o'zlaringni bilinglar. Adashgan odamni adashligi sizlarga zarar qilmaydi agar sizlar to'g'ri yo'lda turgan bo'lsalaring. Hozir farzand o'zi to'g'ri yo'lda turishligi uchun silay rahimni bog'lash kerak. Silay rahimning eng kattasi ota-ona bilan aloqani tiklashlik bo'ladi. Shuning uchun o'tgan narsa o'tdi, ota qanday bo'lsa bo'ldi, lekin umumiy ma'noda bunday qaraganda ota baribir farzandini haqiga qancha duo qiladi. O'sha bu johillik sababidan, o'sha ayol bilan kelishmaganligi sababidan, ayolning urug'lari bilan, xudalari bilan kelish, xuda taraf bilan kelishmaganligi uchun ba'zan shunaqangi narsalar sodir bo'ladi. Bu odam keyin jur'at qilib farzandlarini oldiga kela olmaydi. Har xil sabablar bo'ladi. Shuning uchun o'tgan narsa o'tdi, otasiga yaxshi muomala qilib, salomini berib, silay rahmini qilib qo'ldan kelsa yaxshiligini qilsa, inshaalloh bu farzand o'zini haqqini ado qilgan bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Qornimda bir oylik homilam bor, ammo erim uni boshqadan bo'lgan degan gumon bilan tan olmayapti. Maslahat bering, men nima qilay? Bismillah va salatu vasallam alayhi rasulullohi va ba'd. Bunday holat juda achinarli holat. Bunda inson avvalambor Alloh taologa yolvorib, Alloh taolo mana shu haqni haqqa chiqarishligini, Alloh taolo uni pokligini isbotlab berishligini Allohdan so'rash kerak. Mana Oysha radhiyallohu anhoga shunday tuhmat qilinganda Alloh taolo osmondan shunday o'zini huzuridan Alloh taolo oyat nozil qildiki, u kishini pokligi haqida. Mana Nur surasida Oysha onamizning pokligi haqida. Oysha onamiz aytadilarki, men Rasululloh tushlarida ko'rib bir qandaydir bir yo'l bilan Alloh taolo Rasulullohga bildirsa deb umid qilardim-u, lekin Alloh taolo o'zini huzuridan oyat, meni haqimda oyat nozil qiladi deb hech o'ylamasdim dedilar. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo mehribon zot, qalblarni o'zgartiruvchi zot. Erini qalbini ham Alloh o'zgartirib qo'ysa hech narsa emas. Qalblar Allohning barmog'i orasida bo'ladi deydi. Ya'ni bu degani barmoq orasida degani Allohning boshqaruvida degani. Ya muqallibal qulub deb duo qilinadi, ya qalblarni o'zgartiruvchi zot. Demak, eng kerakli narsa, eng muhim narsa duo qilsin, Alloh taologa yolvorsin. Ko'proq tahajjud namozi o'qing, kechalarda namoz o'qing, Allohdan so'rang, sizni pokligingizni Alloh taolo o'zi ko'rsatadi. Endi agar o'sha undan keyin boshqa sabablarni qiling. Nima uchun er xotiniga mana shunday gumonda bo'ladi? Yo sizda telefondagi aloqalaringizni bilib qolganmi? Yo hatto harakatlaringizdan shubha bormi? Bunga xotinning o'zi ham ko'p sababchi bo'ladi. Masalan, telefonda gaplashadi yoki yashiradi telefon nimalarini, erda shubha paydo bo'ladi. Yoki bir begona odamlardan telefonlar kelaveradi. U desa, ha, uni supalonchi edi, buni supalonchi edi deb gap to'berasiz. Bu narsalar, ya'ni erni qalbida shubha bo'lib yig'ilib qolaveradi. Hatto shu darajagacha bordiki, bu farzand mendan emas. Bu nima degani? Sen zino qilgansan degani. Aslida bunday holatlar juda xunuk holat hisoblanadi. Shar'iy hukm bo'layotgan bo'lsa,
er mana shu narsani isbotlab bermasa erga 80 jalda tuhmatchi jazosi urilishi kerak. Agarda isbotlab bersa xotin bunday holatda toshbo'ron qilinishi kerak. Agar xotin bo'yniga olmasa erkak mana shu gapida tursa leonlashadi bunda. Leon bo'ladi. Ya'ni la'natlashmasa er agar unda tuhmatchilik jazosini yeydi. Agar la'natlashsa eri xotin o'rtasi ajralib ketadi. Bir umrga muabbat ajralinadi. Buni leon masalasi fiqh darslarimizda batafsil bayon qilganmiz. Ya'ni la'natlashish, ya'ni er xotinini mana shu bolasi mendan emas deyishligi sino qilgan bu xotinim. Deganda mana shunda olib kelib qozini oldida ular la'natlaydi bir-birini. Bu juda ham ya'ni xunuk holat. Er xotin o'rtasidagi juda xunuk holat, Alloh asrasin. Shuning uchun ishni bunday darajagacha olib borish kerak emas. Shuning uchun xotin kishida bunda gap ko'p. Eri shunchalik darajada gumonda bo'layotgan bo'lsa, xotin sabablarni ushlash kerak. Avvalambor Allohdan so'rab, keyin sabablarni qilib, o'zini pokligini ko'rsatish kerak. Ochiq bo'lsin, telefonlar boshqa joylardagi muomalalar bo'layotgan bo'lsa, hammasini uzish kerak. Erni gumonlantirayotgan hamma narsani ochib tashlash kerak. Ana o'shanda bir Alloh subhanahu va taolo yo'lni to'g'irlab qo'yadi. Bu yerda shayton uchun juda ham kerakli o'rin, eng shaytonni qiziqtirgan o'rin mana shu joy. Mana shu joyda agar bu gumonni kuchaytiraversa, er bu borsan mendan emas deb u xotinni haydash darajasigacha borsa, bu nima bo'ladi keyin? U tug'ilgan farzand nima bo'ladi u? Keyin u xotinni nomusi nima bo'ladi? Uni urug'lari ota-onasiga qanday isnod keladi? Bu narsalar juda bir og'ir gaplar, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, men madrasaga boraman. U yerdagi qizlar niqobda yurishadi. Lekin erkak kishilarga qarab ular haqida gaplashib o'tirishadi. Qo'llarida telefon, Instagramga kirib erkaklar bilan gaplashishadi. Men shularni ko'rib hech narsa demasam gunohkor bo'lmaymanmi? Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bunday holatda agar siz inkor qilishlikka imkoniyatingiz bo'lib turib inkor qilmasangiz gunohkor bo'lasiz. Chunki amr ma'ruf nahi munkar farz. Farz bo'lgan narsani qilmagan bo'lasiz. Bo'lib ham hammasi yuz yopiq ayollar bo'lsa, hijobda bo'lsa, hijobda bo'lib turib bunaqangi munkar ishlarni qilishligi juda xunuk narsa bu. Bunda siz qaytarmasangiz kim qaytaradi ularni? Boshqa erkaklar bilmasa buni unday qilayotgan, ota-onasi bilmasa uni. Alloh odamlar ichida bir-birini qaytarayotgan amr ma'ruf nahi munkar qiluvchilar bo'lish kerak. Bu hammamizning farz aynimiz. Amr ma'ruf qilishlik faqat ulamolarning yo masjid imomlarining vazifasi degani emas bu. Amr ma'ruf butun musulmonlarning hammasini vazifasi. Qayerda siz munkarni ko'rsangiz qaytaring. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kabi munkarni qo'ling bilan qaytar. Hattoki qarang, birinchi qo'l bilan qaytarish deyaptilar. Agar qo'l bilan qodir bo'lmasang, tiling bilan. Agar til bilan iloji bo'lmasa, qalbing bilan norozi bo'lgin dedilar. Bundan boshqa keyin iymondan zarracha ham yo'q. Hozir siz qalbingiz bilan ularni yomon ko'ryapsiz. Nega tilingiz bilan aytmaysiz? Nimadan qo'rqasiz? O'shanday ayting, ehtimol sizda aytishingiz sababli ular taqvoga kelib qolar, o'sha gunohlardan qaytar. Bu nima ahvol bu? Qiz bola bo'lib turib erkaklar bilan gaplashasizlar, erkaklar haqida gapirasizlar, erkaklarga qaraysizlar deb mana bu narsani qattiq-qattiq gapirib inkor qilish kerak. Ya'ni munkarni inkor qilish kerak, qaytarish kerak o'sha narsani, qaytarish kerak. Mana shu bilan isloh bo'ladi. Agarda bunday amr ma'ruf nahi munkar bo'lmasa, yer va osmon hamma joy buzilib ketadi. Alloh taolo aytgani kabi وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا. Agarda odamlar bir-birini qaytarishi bo'lmaganda edi, butun ibodatxonalar u yahud va nasoralarda ibodat qiladigan joylari va Allohga duo qilinadigan ibodat qilinadigan masjidlar hammasi buzilib ketgan bo'lardi. Ya'ni bu degani yerda bir isloh joyi qolmaydi. Hamma joy buzilib ketadi. Buzilishligining sababi amr ma'ruf nahi munkar yo'qligi uchun. Senga nima, sen o'zingni bil, o'zgani qo'y, o'zing to'g'ri bo'lsang bo'ldi. Qalbing to'g'ri bo'lsa bo'ldi, boshqa bilan ishing bo'lmasin. Mana bu shaytonning yo'li bu. Alloh subhanahu va taolo bizga o'rgatgan, bizga buyurgan buyrug'i amr ma'ruf qilasizlar, nahi munkar qilasizlar degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni juda qattiq aytganlar. Amr ma'ruf qilasizlar, nahi munkar qilasizlar. Agar bunday qilmaydigan bo'lsanglar, sizlarga o'zlaringdan boshqalardan bir qavm kelib sizlarni bosib oladi, keyin duo qilasizlar, ijobat qilmaydi. Mana bu narsa hozir musulmonlarni boshdan o'tkazayotgan qayg'ulik kunlarini sababi mana shu amr ma'ruf nahi munkarni tarqitganligimiz bo'ldi. Shuning uchun hammamiz kattayu kichik, yosh u qari, podshoh bo'lsin, gado bo'lsin, kim bo'lishdan qat'i nazar isloh uchun harakat qilish kerak. Isloh uchun, Alloh uchun turib, Allohni rozi qilishlik uchun sizni gapingiz bilan bitta odam agar to'g'rilikka kirib qolsa, bu butun hamma yaxshiliklardan yaxshi bo'lib ketadi.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kabi la an yahdiyallohu bika rajulan wahidan khayrun laka mimma tala'at alayhi ash-shams. Sen sababli Alloh taolo bir odamni hidoyatlashligi butun yer kurrasidagi hamma narsadan ko'ra yaxshidir deganlar. Qanchalik yaxshi, masalan, yer ustida quyosh, uni ustiga tushgan narsalar nimalar ular? Butun yerdagi hamma imoratlar u tog'lar u bog'lar u o'rmonlar u hamma narsa boylik. Masalan, bitta yer olish uchun qancha ishlaysiz masalan? Shaharni markazidan 10 metrga 10 metr yeri bor desa, o deydigan bo'ladi. Bu degani quyosh chiqqan joy qancha joyga yetadi quyosh? Butun yerdagi hamma mulk. Mana shulardan ko'ra yaxshiki, siz sabablik Alloh taolo bir odamni hidoyatlashligi. Shuning uchun ham eng katta foyda, eng katta tijorat, eng foydali narsa amru ma'ruf nahi munkar bo'ladi. Albatta, amru ma'ruf nahi munkar degani bu o'zini qonun qoidalari bilan o'zini hududlardan chiqmagan holatda, odob axloqdan chiqmagan holatda, chiroyli shirin so'z bilan, yaxshi muomala bilan, mavizatul hasana bilan da'vat qilishlik bo'ladi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, axlatxonada o'sgan guldan hazar qiling degan hadis bormi? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu haqda hadis kelgan, lekin bu hadis sahih emas. Ya'ni ba'zi ulamolar buni mavdu hadis, to'qima hadis deganlar, ba'zilar makzub, yolg'on yoki sanad jihatdan ta'lif deyiladi, ya'ni sanadi tamoman soqit bo'lgan, rasulullohga nisbati noto'g'ri bo'lgan gap bu. Bu hadis shundayki, iyyakum va khadra ad-diman. Al-mar'atul hasna'u fi manbati su'. Ya'ni hadis deb aytilayotgan narsa shu. Bu deganiki, sizlar axlatxonada o'sgan guldan saqlaninglar deganlar. Keyin o'zlari uni bayon qildilar deyapti. Axlatxonada o'sgan gul nima degani? Degani chiroyli ayol, lekin yomon nasabdan, yomon nasldan chiqqan. Uni nasl-nasabini tayini yo'q, ota-onasini tayini yo'q bo'lgan o'zi chiroyli ayol. Xuddiki gul chiroylida, lekin tagi najosatku, tagi axlatxona. Ayol kishi shunday chiroyli ayol va uni asl nasl-nasabini tayini yo'q ayol. Mana shundan saqlaninglar degan ma'nodagi hadis, bu hadis Rasulullohga nisbati noto'g'ri buni. Ulamolar buni, muhaqqiq ulamolar buni mavdu makzub, to'qima hadis Rasulullohga nisbati noto'g'ri deyishgan. Ma'no jihatdan ham xato. Chunki ayol kishi chiroyli bo'lsa va yana uni nasl-nasabi masalan past nasldan bo'lsa, o'zi soliha bo'lsa masalan. O'zi soliha bo'lsa, uni nasl-nasabini nima aloqasi bor birga solihalikka? Chunki Alloh subhanahu va taolo hammani Odam alayhisalomdan tarqatmadimi? Inna akramakum indallohi atqakum. Sizlarning eng Allohning huzuridagi hurmatlilaring, taqvodorlaring deganlar. Yoki arabni ajamdan hech qanday fazli yo'q. La fazla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqva. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, arab kishini ajamdan, arabmaslardan hech qanday ortiqchalik joyi yo'q, illa taqvo bilan. Bu yerda hech qanday millat ajratishlik degan narsa bizda dinimizda yo'q. Rasululloh bu narsaga juda qattiq tanbih bilan aytganlar. Agar kimdaki millatchilik qilib, johiliyat da'vosi bilan qilayotgan bo'lsa, uni qattiq otasini deb so'kinglar deganlar. Kinoya qilmanglar, ochiqchasiga so'kinglar deganlar. Ya'ni bu narsa johiliyat sassiqligi deganlar boshqa hadisda. Bunchalik qattiq gapirganliklari chunki buni orqasidan katta-katta urushlar, janjallar, katta gunohlar sodir bo'ladi. Shuning uchun bizning dinimizni buyurgan narsasi biz millatchilikka chaqirmaymiz. Biz urug'chilikka chaqirmaymiz. Faqatgina biz solih va taqvo bilan bo'lishlikka chaqiramiz. Dinimiz mana shu. Ya'ni hech qanday arabni ajamdan ortiqcha joyi yo'q, yoki o'zbekni qirg'izdan, qirg'izni o'zbekdan, tojikni o'zbekdan va hokazo hech qanday millatlarni beda bir-biridan ortiqchalik joyi yo'q, yoki buni kamchilik degan joyi yo'q, illa taqvo bilan. Agar kimda-kim solih bo'lsa, taqvodor bo'lsa, u Allohning do'sti bo'ladi. Vallohu valiyul muttaqin. Alloh taolo taqvodorlarni valisi deyilgan. Allohu valiyul ladina amanu. Alloh taolo iymon keltirgan kishilarni valisi degan. Har qanday mu'min, taqvodor odam u Alloh uchun vali hisoblanadi. Allohning do'sti hisoblanadi. Kimda-kim agar Allohning do'sti bo'lishligini xohlasa, iymon keltirsin va taqvo qilsin. Vallohu alam. Navbatdagi savol. G'iybat gunohligini bilardim. Imkon boricha g'iybatdan tiyilishga harakat qilardim. Lekin yaqinda uning gunohi kabira ekanini, nafaqat o'zimiz gapirganda, balki birov gapirganda quloq solib o'tirsak ham gunohkor bo'lishimizni bilib tavba qilib, Allohga va o'zimga imkon qadar shu gunohdan tiyilishga va'da berib berdim va qattiq azm qildim. Lekin vijdon azobida qoldim. Sababi va'damni bajara olmayapman.
Agar faqat o'zimga bog'liq holat bo'lganda oson edi. Atrofdagilarga ham bog'liq holat bo'lgani uchun g'ibat illatidan saqlanish mushkul bo'lar ekan. Men bitta kelinman, qaynonam juda yaxshi ayol, 5 vaqt namozni vaqtida ado etadi. Faqat juda ko'p g'ibat qiladi. Bu holat ular uchun odatiy bo'lib qolgan. Ularga 1-2 marta biror narsaning shar'iy hukmini gapirsam, aql o'rgatmang deb jahli chiqib ketgan. Men bilan gaplashmay qo'ygan kunlar ham bo'lgan. Uyda bitta kelin bo'lganim sababli mendan boshqa suhbatdoshi yo'q. Va men eshitishga majburman. Hatto o'rnimdan turib keta olmayman. Sababi ovqat tutilganda gap boshlaydi va har kuni 4-5 marotaba kimlarnidir g'ibat qiladi. Men indamay o'tursam-da, ular bilan birga birovning go'shtini yeyotganimni his qilib, juda behuzur bo'lib ketaman. Har safar oyijon, g'ibat qilmaylik deb aytmoqchi bo'laman-u, hozir katta janjal boshlanadi. Ko'nglimni og'ritib qo'yaman. Boshqa tomondan ulardan qo'rqib ham gapira olmayman. Lekin eshitib o'tirganimda Allohning jazosi ko'z oldimga kelib, uning qahri g'azabi qaynonamnikidan ming chandon qattiqligini o'ylab qaltirab ketaman. Bu vijdon azobi kundan-kunga kuchayib, menga tinchlik bermayapti. Iltimos, menga yo'l ko'rsating. Ularning ko'ngillarini og'ritmagan holda qanday gapirishi mumkinligini, nafaqat ularga, boshqa yosh katta insonlarga nisbatan qanday yo'l tutishni o'rgatsangiz. Sababi ayollarning aksari g'ibat kasaliga chalingan va men har qadamda shunday suhbatlarga duch kelmoqdaman. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa o'zi aslida nafaqat bu g'ibat masalasi, umuman hayotimiz mana shunday bo'lib qolgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar kabi din g'arib bo'lib boshlandi, yana g'ariblikka qaytadi. Hozir mana shu g'ariblikka qaytgan holati, taqvo qilaman degan odam g'arib bo'lib qoladi. G'ibat qilmayman degan odam, sen nima buncha aynib qolding, sen bunchalik chuqur ketvording deganday odamlar yomon ko'rib uni odamgarchilikdan chiqadigan qilib hukm chiqarishadi. Bu narsa hamma narsada shunday. Do'stlarni ichida taqvoga chaqirgan bola yoki ota-onasini taqvoga chaqirgan bola, kelinlar qaynasini oldida agar taqvoga chaqirsa, sen aqlli bo'lib qoldingmi degan bunaqa narsalar juda ham ko'p. Ya'ni bu g'ariblik bu. Mana shunday paytda g'ariblarga jannat bo'lsin. Rasulullohning duolari biki, tuba lil g'uroba. G'ariblarga jannat bo'lsin. Ularga toyib, ya'ni eng go'zal hayot bo'lsin. O'zi aslida inson mana shu da'vat qilib turgan holatida, amru ma'ruf nahi munkar qilib turgan holatida kim tarafida turib gapirayotganligini his qilsa, o'zini baxtli his qiladi inson. Sizning qarshingizda kim turishligidan qat'iy nazar. Bu payg'ambarlarning yo'li bu. Musa alayhisalomni Fir'avnga jo'natganda Alloh subhanahu va taolo Musa alayhisalomning holati qanday edi? Kim bordi orqasida himoya qiladigan askari, qavmi qarindosh kim bordi? Musa alayhisalomning qavmi Bani Isroil Fir'avnni qanday qullari edi ular? Xohlagan odamini so'yib, xohlaganini o'ldirib, xohlaganini ishlatib odam hisobida emas edi ular. Mana shunday holatda Musa alayhisalom borib jur'at bilan Fir'avnga sen Allohga qaytgin, hidoyatga yurgin deb turib da'vat qilishlikka buyurildilar va qildilar. Payg'ambarlarning yo'li shu hammasiniki. Bu narsa oson-osonlik bilan bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, iymon keltirgan odamlar iymon keltirdik degandan keyin omon-omon, xotirjam jannatga o'tib ketaveramiz deb o'ylaydilarmi? Ular unday deb o'ylamasinlar degani. Biz ulardan oldingilarni ham biz shunday baloladik. Bularni ham balolaymiz, imtihon qilamiz, sinaymiz. To'g'ri, iymonli odamlar bilan munofiqlar ajralishligi uchun. Dinni ushlagan odam qo'lida cho'g'di ushlaganda ushlaydi deyilgan. Hozir kunda mana shu holatga keldik. Dinimizni mahkam ushlaymiz desak, qo'limiz kuyadi. Tashavorsak dinimiz tushib ketadi. Jannat bu oson-oson topilayotgan narsa emas bu. Jannat juda qimmatbaho joy. Uni uchun jannatni odam olishlik uchun eng o'zi uchun aziz bo'lgan narsasidan kecha olish kerak. Inson uchun aziz bo'lgan moli dunyosi bo'lsin, o'zini eng qimmatli joni bo'lsin. Alloh uchun inson o'sha narsani berolsa, ana shunda u uchun jannat bo'ladi. Bu narsada men falonchaman, men pistonchaman degan gap ketmaydi. Bunda hamma odam mas'ulki, chunki hamma odam jannatga kirishni xohlaydi. Podsho bo'lsin yoki vazir bo'lsin, yoki qozi bo'lsin, mufti bo'lsin, olim bo'lsin, johil bo'lsin, katta yoki kichik, erkak ayol jannatga kirishni xohlaydimi? Jannatga kirishni xohlagan odam Alloh taologa to'at qilish kerak. Allohga to'atga chaqirishimiz kerak bir-birimizni. U qayna bo'lsa nima bo'pti? Yoki mana Fir'avnning oldiga Musa alayhisalom bordilar-ku. Mana shunday amr ma'ruf nahi munkarda u palonchi ekan, pistonchi ekan, yo otam ekan, onam ekan degan narsa bo'lmaydi. Qayta qaynangizni yaxshi ko'rsangiz, siz u kishini qaytaring. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Unsur ahaka zoliman aw mazluma." Sen birodaring zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham yordam bergin.
sahobalar so'rashdiki, Rasululloh mazlum bo'lsa to'g'ri yordam beramiz, lekin zolim bo'lsa-chi deganlarida aytdilarki, zolimni zulmidan qaytarishliging unga yordaming bo'ladi. Mana shunday paytda qayningiz yomon ko'rsa ham, nima desa ham, yaxshi muomala bilan tushuntiring, keyin Alloh subhanahu va taolo o'zi bir yo'l ko'rsatadi. Lekin siz to'g'rilikdan to'xtamang. Ya Alloh subhanahu va taolo aytadiki, innal ladina qalu robbunallohu summa istaqomu. Robbim Alloh deb keyin istiqomatda turgan odamlar, mana shu odamlarga farishtalar tushadi. Tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu va abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya. Biz sizlarni dunyo hayotida ham sizlarni do'stlaringiz edik deydi farishtalar. Ya'ni sizlar qo'rqmanglar, xotirjam bo'linglar, xafa bo'lmanglar, biz sizlarni yonlaringdamiz, biz sizlar bilan birgamiz degan ma'noda farishtalar ularga dalda beradi jon olishdi paytida ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir kishi kelib, ey Rasululloh, menga bitta gap o'rgating, o'shani qilay, jannatga kiray, boshqa odamdan so'ramayin deganda Rasululloh aytdilarki, qul amantu billahi thumma istaqim. Allohga iymon keltirdim deb aytganda keyin istiqomatda turgin dedilar. Demak, istiqomatda turish degani inson hayotini oxirigacha Allohning dini uchun inson qayg'urishligi, Allohning rozichiligi uchun harakat qilishligi, mana bu narsa istiqomat bo'ladi. Hozirgi so'ragan kishini istiqomati, to'g'ri turishligi mana shu yo'lida sobit turish bilan bo'ladi. Hech qachon indamay tashab qo'ymang. Munkarda shunday tashab qo'ymang. Bu hayot mana shu kurashdan iborat. Inson mana shu bilan Allohning huzurida katta bir darajatlarga erishadi. Mana shu bilan qadr oli bo'ladi. Payg'ambarlar, siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan jannatlarda birga bo'ladigan insonlar mana shunaqangi odamlar bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, men junub holatida uyqudan turdim. Havo sovuqligi tufayli hammom istishga va g'usl qilishga vaqtim bo'lmadi. Ishdan asrdan keyin qaytaman. Ishxonada ham g'uslga sharoit yo'q. Shu sababli bunday holatda gohida 3 ta namozim qazo bo'ladi. Shuning uchun tahorat qilib, bomdod, peshin va asrni o'qib, uyga kelgandan keyin g'usl qilsam bo'ladimi? Qayerda junub bo'lgan odam? Aytilmagan, ishxonada bo'lsa kerak. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. O'zi aslida junub bo'lgan odam, ihtilom bo'lgan odam albatta g'usl qilish kerak. Va in kuntum junuban faghtasilu. Ya'ni agar junub bo'lsanglar, yuvininglar degan, g'usl qilishlik farz bu. Junub odam agar g'usl qilmasa namozi namoz bo'lmaydi. G'usl qilmasdan tayammum qilsa qachon bo'ladi? Suv topolmaganda yoki suv ichishning iloji bo'lmasa. Endi hozir borib, ishga borib, hamma narsada xotirjam bo'lib kelib, keyin cho'milaman deyapti. 3 ta namozni qazo qilib, bu juda katta xato bu. Ya'ni o'sha holatda qayerda bu kishi? Hozir savol biz uchun tushunarsizroq bo'lib qoldi. Qayerda bu odam? Masalan, ishxonasida bir qarovul odam junub bo'lib qoldi deylik. Yoki o'sha yotar joyda ishxonasida junub bo'lib qoldi. O'sha joyda yuvinish tilochini qilish kerak. Masalan, inson kasal bo'lib qolsa nima qiladi? Qonni og'rib qolsa nima qiladi? Ishlayolmaydi-ku. Yoki bir hushdan ketib qolsa doktorga olib ketadimi uni? O'sha bunday holatga tushgan odam ham o'sha shahar joyda bo'lgandan keyin bir yo'lini qilish kerak, o'shani sharoitini qilish kerak bo'ladi. Xullaski, g'usl nima ehtiyot bo'lgan odam, junub bo'lgan odam albatta g'usl qilishligi shart. G'usl qilishlik uchun masalan sharoitini qilishligi o'zini ishi bu. Izlaydi, topadi, suvni istadi. Hozirroqqina noqulaychilik bo'lsa, ha bo'ldi deb tashab ketaverish bo'lmaydi-da. Bu ibodat bu. Bu narsada bizga o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Masalan, kun sovug'ida torat qilib masjidga chiqish, masalan, bu o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Lekin chiqish kerak. O'zidan o'zi oson bo'lavermaydi-ku amallar hammasi. Yoki kun issiq paytda hajga borish masalan, ayni saraton paytida issiqda hajga borishlik, u yerda qancha qiyinchiliklarda, tiqinishlarda yurish, ihromlarda o'ziga yarasha katta mashaqqat bu. Bo'lmasa bormay qo'yib yoki Arafatga odam ko'p ekan deb chiqmay qo'yaversa, hamma narsani shunday bajarmay qo'yib dinlik qoladim buni. Alloh subhanahu va taolo bizni bu dunyoga nima uchun yaratdi? Imtihon uchun yaratdimi? Imtihon bo'lgandan keyin Allohning buyrug'i har xil bo'lib keladi. Imtihon bir xil bo'lavermaydi hamma narsa. Har xil bo'lib keladi, har xil holatga tushamiz. Ana shu holatlarda biz qo'limizdan kelgancha taqvo qilishimiz kerak. Alloh bizda mana shuni ko'rish kerak. Fattaqulloha mastatotum. Qo'llaringdan kelgancha taqvo qilinglar degan. Ana shu holatga, ya'ni qo'lingizdan kelgancha qiling. Agar qo'lingizdan kelganda shu qilganingizda agar suv topolmasangiz yoki tamomila istishlikda iloji bo'lmasa, unda tayammum qilib namoz o'qishingiz mumkin. Lekin hargiz hech qachon namozni tark qilishingiz mumkin emas. G'usl qilishda iloji bo'lmagan paytda tayammum qilib albatta namoz o'qish kerak bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol.
Men 4-5 yildan beri dehqonchilik qilaman. Poliz ekinlari ekaman. Ammo ushrini bermasa ham bo'laveradi deilgani uchun ushr bermayman. Birinchi, yana yerni ijaraga olaman. Ikkinchi, suvni pulimga sotib olaman. Uchinchi, 6-7 ta mardikor ishlataman. Bu yil ushr beraman deb niyat qilgandim. Ushrini qanday beraman? 10 dan birinimi yoki 20 dan birinimi? Berganimda daromad olgan pulimdan beramanmi? Ushr kimlarga beriladi? Bismillah va salatu va salam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsada o'zi aslida fuqarolarda ixtiloflari bor. Yerlarda ushri yer, xaroji yer deb aytilgan, mana fiqh kitoblarida aytilgan falon yerlar ushri, falon yerlar xaroji. Unaqa narsalar hozir hamma joy boshqa odamlarni qo'liga o'tib ketganligi uchun, unaqangi mana ushri xaroji deb ajratishlar yo'q bo'lib ketganligi uchun ajratilmaydi endi. Masalan, Iroq yerlari ushri, falon yerlari xaroji deb ajratishliklar bu o'zini davrida bo'lgan narsalar bular. Lekin hozirgi kunda buni falon yer bunday deb aytib bo'lmaydi. Bizda umum hadislar, umum oyatlar borki, yerdan chiqqan narsani haqqini berishdik. Va atu haqqahu yawma hasadih, ya'ni uni haqqini yig'ishtirgan kunida, hosilni yig'ishtirgan kunda haqqini beringlar deyilgan. Agarda osmon suvi bilan sug'orilinsa va quduqlar bilan sug'orilinsa, masalan tuya bilan tashib yoki osmondan sug'orilib nima qilinsa, bir xarajati bo'lmasa uni, unda nima deydi, haligi quduqdan o'zi chiqib, masalan oqib chiqib, bir xotirjam sug'orilayotgan anhor suvlari bilan, yomg'ir suvlari bilan bo'lsa, ushur 10dan 1 beriladi. Agar quduqdan xarajat bilan toshib olib borib sug'orilsa, masalan tuya bilan olib borganda, albatta o'ziga yarasha taklif va xarajati bo'ladi. Hozirgi kunda artizanlardan turbalar bilan uni to'kkiga pul to'lab, boshqa bo'lib olib borib sug'orsa, bunday holatda 20dan 1 beriladi deyilgan. 20 chiqqan hosilda 20dan 1 beriladi. Unda chiqqan sarflangan sarf xarajat, urug'niki, ishchilikka boshqaniki hech qaysi chiqarilmaydi. Shunday chiqqan hosilda 10dan 1 ni berasiz yoki 20dan 1 ni berasiz. Endi yer ijaraga bo'lsa-chi, bu ixtilofli masala. Ba'zilar ijaraga bergan odam beradi, olgan odam beradi. Mazhablar o'rtasida bunda ko'p ixtiloflar bor. Siz o'sha ixtiloflardan chiqib ketishlik uchun yaxshisi, masalan siz ijaraga yerni oldingizmi, shu chiqqan hosilni qancha chiqsa, pulni suvni sotib olaman deyapsiz, demak 20dan 1ini Alloh uchun zakot qilib chiqaring, niyat qilib. Eng yaxshi salomat yo'li shu inshaalloh. 20dan 1ini chiqarasiz, chunki suvni sotib olganligingiz uchun. Boshqa xarajatlar chiqarilmaydi. Shuni chiqqan hosilni berasiz. O'ziga qolganini albatta, masalan ijaraga deganda, agar falonchi masalan yarimini berish bilan siz ijaraga olgan bo'lsangiz, hosilni yarimini unga berib yuborgandan keyin qolganini, siz o'ziga qolganini 20dan 1dan berasiz. O'ziga qancha qolsa, o'sha o'ziga qolganini 20dan 1dan berasiz. Kimga beriladi? Bu ushur berilayotgan odamlar, zakot berilayotgan odamlar, ya'ni ushur zakot hisobida bo'layotgan narsa. Dehqonchilikda zakoti deganda ushur degan o'zi asli. Bular Qur'onda aytilgan 8 ta toifadan biriga berasiz. Innamas sadaqatu lil fuqara, ya'ni sadaqalar, zakotlar, ancha ushurlar, zakotlar faqirlarga va miskinlarga, lil fuqara wal masakin wal amilina alayha, va shu zakot uchun ishlaydigan odamlarga va qalblarini dinga ulfatlashtirishlik uchun, masalan dinga qiziqtirishlik uchun, da'vat uchun beriladi. Wal muallafati qulubuhum wa fir riqob, qul ozod qilishlikka va qarzdorlarga va yo'lovchi musofirlarga va fi sabilillah, va Alloh yo'lida beriladi. Alloh yo'lida degani ba'zilar buni hajga ketuvchilarga degan, ba'zilar uni jihodga degan. Bundagi eng yaxshisi Alloh yo'lida degani umumiy. Alloh yo'lida, Alloh rozi bo'ladigan yo'lda buni sarflashlik, vallohu alam. Ya'ni xulosa qilib aytsak, Alloh yo'lida faqir miskinlarga beriladi bu narsa. Ya'ni o'sha 20dan 1ini, o'zingizga qolgan 20dan 1ini Alloh yo'lida faqir miskinlarga bering. O'zingizdan boshlang, qarindoshlaringizdan, opa akalaringizdan, qaysi agar shunga o'rinli deb topsangiz, shunga bering. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ma'lumki, kechirimlilik yaxshi sifat. Alloh kechirimli bandalarni yaxshi ko'radi va o'zaro kechirimli bo'lishga targ'ib qiladi. Yana Qur'onda kechiringlar, Alloh sizlarning kechirishini yaxshi ko'rmaysizmi mazmundagi oyat bor. Bir birodarni ayoli zino qilib qo'ygan. Hozirda juda qattiq nadomatda. Kechalari tahajjudda turib Allohga tavba qiladi, roza tutadi, nafl namozlarini ko'paytiradi. Muntazam ravishda Qur'on o'qiydi. Sizning darslaringizni eshitib ham ko'p foyda olyapti. Eridan ham kechirim so'raydi. Qattiq nadomatda. Mana shunday ayolni Allohga tavba qilib, to'g'ri yo'lga qaytganligi sababli kechirgan odam
Alloh maqtagan kechirimli bandalar qatoriga kirib, yuqoridagi oyatdagi Allohning mag'firatidan umid qilishi mumkinmi? Yoki bunday ayolni kechirsa, kechirganligi tufayli dayus bo'lib qoladimi? Ayolning gunohi sababli yaxshilik va barakat va barakadan mahrum bo'lib qoladimi? Iltimos, Alloh roziligiga yaqin bo'lgan ishni ko'rsatib, nasihat qilsangiz. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Avvalambor dayus degan narsani biz tushunsak, dayus degani o'zini ahlini qizg'anmaydigan odam dayus deyiladi. Bu holat hozir hech qanday dayuslik holatiga kirmaydi. Bu bular ish bu bo'lib ketgan bir marta bo'ldi. Alloh kechirsin buni. Ya'ni bu xato, katta xato bu. Alloh kechirsin buni. Bu bir ish bo'ldi. Er bunga rozi emas hech qanday. Hozir meni so'rashligidan o'zi bilinyaptiki, hech qanday er rozi emas bu holatga. Agar shu holatda er kechirsa, dayus bo'lmaydi. Kechirsa agar o'sha aytilgan ajr mukofotga erishadimi desa, inshaalloh erishadi. Alloh sizlarni kechirishligini yaxshi ko'rmaysizlarmi? Kechiringlar degan narsaga agar kechirsa, Alloh taolo va'da qilgan, Alloh maqtagan holatga inshaalloh tushadi. Ayol kishining holatini hozir aytayapti. Bunday holatda o'sha xatoga tushgan, pushaymon bo'lyapti, tavba qilyapti. Alloh subhanahu va taolo gunohlarni kechiruvchi, tavbalarni qabul qiladigan zot. Endi erkak kishiga bir narsa deb bo'lmaydi bunday holatda. Agar kechira olsa, kechirgani yaxshi. Agar bunda davom etadigan bo'lsa, agar unda rozi bo'lib xotin qilib yuraversa, unda dayis bo'ladi. Agar xotin kishi zinoda, fujurda davom etsa, masalan, hech qanday o'zini nomusini saqlamasdan ko'chalarga chiqib, erkaklar bilan yurib, bunaqa qilsa, er bilib turib indamas, ana u dayus degan. Lekin bu narsaga qarshi bo'lgan odam dayus deyilmaydi. Nahiy munkar qilsa va bunga qarshi bo'lsa, kim qaysi erkak rozi bo'ladi bunday holatga? Albatta, norozichiligi bilinib turibdi, hech qanday dayus degan joy o'ringa tushmaydi bu yerda. Balki aksincha, agarda kechira olsa, kechirsa agar Alloh taolo va'da qilgan va'dani topadi. O'zi aslida bunday narsalar o'zi bunday oshkor qilinmaydi. Alloh taolo o'zi kechirsin, bir ish sodir bo'ldimi, buni o'zi bilan Alloh o'rtasida qolib, er o'zi bilsin, o'shani aybini yashirganlik avlo bo'ladi. Chunki uni ochgan bilan foydasi yo'q, uni bir shar'iy hukmini bajarayotgan joyi yo'q uni. Bekarga uni sharmanda bo'lishligi qoladi, xolos. Shunday holatlarda iloji boricha buni ya'ni bir kishini aybini to'sgan savobini oladi inshaalloh. Agar kechira olsa, kechirgani yaxshi, o'sha hozirgi aytilgan narsalar o'rniga tushadi. Bu narsaga tushmasin hech kim. Alloh subhanahu va taolo o'zi asrasin bunday holatlardan. Alloh taolodan kechirim so'rasa, Alloh taolo o'zi kechiruvchi zot. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ey haddidan oshgan bandalarim, sizlar Allohning rahmatidan noumid bo'lmanglar degan. Innalloha yag'firuz-zunuba jami'a. Innahu huval g'afurur rahim. Alloh taolo hamma gunohlarni kechiradi. Alloh g'afurur rahim bo'lgan zot. Gunohlarni kechiradi degani gunohni qilaveringlar degani emas bu. Bu gunoh sodir bo'lgandan keyin aytilayotgan gap bu. Gunoh sodir, ammo gunoh sodir bo'lishdan oldingi holatda boshqacha aytiladi. Bular ish bo'lgandan keyin, masalan, inson nima qilish kerak? To'g'rilikka qarab kechikkan, ya bo'ldi, inzino qilgan bo'lsa endi nima deysan deb uni do'zaxga itirib yuboriladimi? Masalan, 100 ta odamni o'ldirgan kishini hadisini necha marta aytib berganmiz. 99 ta odamni o'ldirganda keyin meni Alloh kechiramı desa bir rohibga kelib, 99 ta odam o'ldirib yana Allohning kechirishini so'raysanmi? Seni kechirmaydi. Deganda uni ham o'ldirib 100 ta qilib qo'yavergan. Keyin boshqa rohibga borib, ilmli odamdan so'raganda Alloh taolo albatta kechiradi, sen tavba qilgin. Va o'shani kechirgan, haqiqatan sahih xabarda keladiki, Alloh taolo uni kechirganligi. O'zi aslida zino yomonmi, odam o'ldirish yomonmi? Albatta, odam o'ldirish gunoh og'ir. Ana shunday 100 ta odam, ya'ni bo'lib ham 100 ta odam beayb odamlar. 100-inchisi o'sha rohib, haliga ibodatkoy mu'min odamni o'ldirgan. Shunday bo'lsa ham Alloh subhanahu va taolo uni kechirgan. Demak, hamma narsa insonning qalbidagi pushaymonlik va shu ishni qilmayman degan qattiq qasga bog'liq bo'lib qoladi. Alloh taolo hammamizni o'zi taqvoda, iymonda sobit qadam qilsin. Allohumma amin. Navbatdagi savol. Biz savdo-sotiq bilan shug'ullanamiz. Bank hisobimizdagi pullarni naqdga aylantirganda, ya'ni abonal qilganimizda, pulni o'tkazgandan keyin bir necha soatdan keyin naqd pulni berishadi. Shu ish joizmi? Ribo bo'lib qolmaydimi? Avval pulni o'tkazib yuboradi, keyin ancha vaqtdan keyin pulni naqd qilib beradi. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Bunday holatda o'zi fuqarolar aytishganki, qo'lma-qo'l bo'lishlik nimasida, masalan, men bankdan sizni nimangizga pul o'tkazib yubordim. O'zi sizni
nimangizga hisobingizga pul o'tishligi bilan u siz uni nima qildingiz, qabz qildingiz, sizga o'tdi. Endi menga o'shanga pul o'tkazdi degan chek beradimi qo'limga? O'sha chek xuddiki men pulni oldim deganday o'rniga o'tadi. O'sha bankka pul berganingizda sizga bo'ldi, mana shu manaqa pul ko'chirdi degan qog'oz beradi. O'sha qog'ozni berdi degani bo'ldi, bu uni muqobilini oldi degani. Men unga o'tdi, bunga mana shuncha narsa berish kerak deb aytgan joylari bor. Lekin bunday holatda hozir men sizga pul o'tkazib yuboryapman, siz menga naq qilib turib boshqa joydan pulni keyinroq beryapsiz buni. Pulni pulga almashtirganda naqma-naq bo'lish kerak deyilgan shariatda. Pulni pulga almashtirganda. Shuning uchun bunday qilmagani afzal. Bunday qilmagani afzal, chunki naqma-naq bo'lishligi ko'rinmayapti bu yerda. O'zi asli naqma-naq bo'lishligi bu urf bo'yicha, holat bo'yicha aytilayotgan narsa. Lekin baribir qanchadir vaqt o'tyapti, ba'zan kechikib ham qolishligi mumkin u narsa. Ana shu holatdagi pulni qiymati o'ynaganligi riba bo'lib qoladi. Bu narsa juda qisqa vaqtlarda, hatto sahobalardan keladi, pulni olib turib, hozir seninga muqobilini olib chiqib beraman deb uyga kirib ketishda to'xta degan. Avval uni olib chiq, keyin almashamiz. Umar roziyallohu anhu aytganlarki, agar pulni olib tomdan o'zini tashlasa, sen ham orqasidan tasha, tomdan tushib yana chiqishini kutib o'tirmagin, riba bo'lib qoladi o'rtadagi vaqt deganlar. Shuning uchun mana shu tomonlarda hisoblaganda naqma-naq bo'lmaydigan har qanday holatda to'xtatish kerak bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, men akamga nega Qur'on o'qimaysiz desam, Qur'onning arab tilidagisini o'qimasa ham bo'lar ekan, muhimi amal qilish kerak ekan deb sizning ba'zi ma'ruzalaringizda eshitganlarini aytdilar. Men esa Qur'oni Karimning 5 ta haqqi bor degan so'zlaringizni aytdim. Ustoz, shu masalada oydinlik kiritsangiz. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. O'zi aslida gapni bittasini eshitib olib turib, gap shu ekan deb qolgan tashlab yuborish kerak emas-da. Ba'zi o'rinlarda Qur'onni tadabburiga, amaliga tezlagan bo'lsak, ba'zi joylarda tilovatiga tezlaganmiz. Biz ya'ni dinni komil hammasini ushlashlikka buyurilganmiz. Udkhulu fis silmi kaffa. Dinga komil kiringlar, to'liq kiringlar deyilgan. Bir narsaga amal qilib qolgan narsani tashlab qo'yadigan emas bizni dinimiz. Bizning ishimiz bunaqangi bo'lish kerak emas. Ya'ni Qur'onni tilovati o'zi ibodat bu va buyurilganmiz. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Qur'onni o'qinglar degan. Yoki kechayu kunduz Qur'on tilovat qilayotgan odamlar haqida qancha nususlar kelgan, qancha hadislar kelgan. Qur'on o'qiyotgan odam uni mukofoti jannatda ham o'sha Qur'onni o'qib darajasi ko'tarilishligi. Yuqalu lil qari yawmal qiyama iqra wartaqi. Qur'on o'qiyotgan odamga aytiladi qiyomat kunida o'qib, ya'ni tartil bilan, tajvid bilan o'qib, uni darajatlarda ko'taril. Eng oxirgi o'qigan oyatingda seni joying bo'ladi. Shunchalik, ya'ni darajasi oliy bo'lishliklari kelgan. Qur'onni tilovatini o'zi bir ibodat bu. Har bitta harfiga 10 tadan savob bo'ladi deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Endi bu degani faqat tilovat qilib qolmanglar, asosiy maqsad tadabbur va amal. Demak, bizga birinchisi tilovat bu ibodat va tadabbur qilishlik va amal qilishlik va shu bilan hukm qilishlik, bularni hammasi ya'ni mukammal biz jamlab amal qilishligimiz kerak. Bitta narsani eshitib turib qolgan narsalarni tashlab yuborishlik bu to'g'ri bo'lmaydi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, valisiz nikoh botil nikoh dedingiz. Valisiz nikoh qilib, ayoliga 3 marta taloq bergan bo'lsa, buning hukmi nima bo'ladi? Boshqatdan vali ruxsati bilan nikoh qilsa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Agarda valisiz nikoh qilgan odamni e'tiqodida valisiz nikoh botil deb bilib turib nikoh qilgan bo'lsa, bu nikoh botil bo'ladi. Ya'ni bilib turib shu narsani bilib, valisiz nikoh botilligini bilib, eshitib shuni qilgan bo'lsa va o'zining mazhabi e'tiqodi shu bo'lsa, bu nikohi botil bo'ladi. Ammo buni bilmasdan turib yoki bilsa ham buni, uni mazhabi Hanafi mazhab bo'lsa, Hanafi mazhabda vali shart emas. Valini rozichiligi shart emas. Faqatgina ayol kishi o'zi balog'atga yetgan va ish o'zini tasarrufini, foyda ziyonini hal qiladigan yosh ya'ni yoshiga yetgan ayol bo'lsa, o'ziga tengiga tiysa bo'laveradi deganlar. Shu mazhabni ushlab, Hanafi mazhab bo'yicha agar shuni men shu mazhabga amal qilaman deb shu mazhab bo'yicha qilgan bo'lsa, bu ishi durust bo'ladi. Ya'ni bu nikohi sahih bo'ladi va bu nikohi botil bo'lmaydi. Endi bir odam Hanafi mazhab bo'yicha o'zi qilib, mana shu ish durustku deb qildida, keyin 3 ta taloq aytib bo'lgandan keyin o'zi asli men buni valisiz olgan edim deb bahona qilib, bu nikohlarim ham bo'lmagan, talog'im ham tushmagan, uni endi yaxshilab vali bilan nikohlab olsam bo'ladi degani, bu narsa o'ziga o'zi yo'l qidirish degani bu. Agar shunday ekan, sen shuncha payt zino qilgan bo'lasanmi endi? Bu deganiki, inson o'zini o'zi
bitta xotinni olishlik uchun shuncha vaqt zino qilib yurganligida ayblash bo'ladi bu. O'shani bo'yniga olish bo'ladi, zinokorligini bo'yniga olish bo'ladi bu. Agar shunday ekan bilsang, nega sen ayolni nikohlab olding, botilligini bilsang, nega yashading desa, uni halol deb o'ylab qiluvdim. A demak, halol deb o'ylab qilgan bo'lsang, seni mazhabing o'sha bo'lgan. O'sha mazhab bo'yicha senga taloq tushdi, bu ayol bo'ldi, senga harom bo'ldi deyiladi. Ammo uni mazhabi o'zi haromligi bo'lsa, agar yo'q, bu vali bo'lmasa bo'lmaydi degan mazhabda bo'lsa, demak, bu odam o'zi harom ish qilgan, harom ish qilib zino qilib yurgan shuncha payt. Bu endi hozir unga yo'l topilgan bilan bu tomondan katta bir jarlik paydo bo'lyapti. Bu yoqdan xuddiki haligi issiqdan qochib olovga kirgan odamdek, yomg'irdan qochib do'lga tiqilgandek odamdek bo'lyapti bu. Hozir bu yerda taloq tushmadi, nikohlab olsang bo'ladi degan yo'l chiqish uchun, lekin bu zinoni bo'yniga olish kerak bo'lyapti. Shuning uchun bundagi, ya'ni qisqacha javobimiz shuki, agarda buni mazhabi, agar shu nikoh bo'laveradi degan mazhab bo'yicha qilgan bo'lsa, demak shu mazhab bo'yicha uni nikohi sahih bo'lgan va shu mazhab bo'yicha uni taloqlari tushib bo'lgan, bu ayol bunga harom bo'ladi. Endi boshqa mazhab bilan buni olaman deyolmaydi. Ammo uni agar noto'g'riligini bilib turib qilgan bo'lsa, harom ish qilgan bo'ladi, bu gunohkor bo'ladi, bu odam osiy bo'ladi. Bunaqangi qilib yo'l qidirishlik, ana mazhabdan uni olaman, mana mazhabdan buni olaman deyishlik, bu solih mu'min kishining ishi bo'lmaydi bu. Allohu alam. Navbatdagi savol. Farz namozini o'qib bo'lgandan keyin men masjiddan chiqib ketib, yo'l-yo'lakay oyatul kursiy va tasbihlarni aytib ketaman. Bir birodarim menga, bu ishing noto'g'ri, namozdan keyin o'tirgan joyingda qimirlamay tasbihlarni aytib, keyin turishing kerak demoqda. Uning bu gapi qanchalik to'g'ri? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. O'zi aslida oyatul kursiy va tasbihlarni namoz tugaganda o'sha joyda aytishligi. Ya'ni asli sunnati shu buni. Ya'ni buni ajri mukofotlari aytilgan. Agarda endi ishi zaril bo'lsa, masalan turib ketish kerak bo'lib qolsa, ba'zan hojat uchun inson o'sha yerda o'tirmay tezroq turib ketish kerak bo'ladi. Masalan, poyezdi ketib qolyapti yoki avtobusi ketib qolyapti. Bir nimadir bo'lyaptiki, salom bergandan birdan turish kerak bo'lib qoldi. O'shanda shu fazilga erishishlik uchun yo'l-yo'lakay aytib ketsa, umid qilamizki, o'sha ajrni olishligini. Chunki bu ehtiyoj uchun shunday bo'lyapti. Namozdan keyin aytyapti, oyatul kursini aytsa deyildimi, aytyapti. Tasbihlarni aytyapti, lekin yo'l-yo'lakay aytyapti. Shuning uchun asl sunnati o'sha joyda aytishlik, lekin ehtiyoj uchun, agar ba'zan mana shu hojat uchun turib ketib yo'l-yo'lakay aytsa, umid qilinadiki, o'sha ajrga ega bo'lishligi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Homilador ayollarga tug'ruq oson kechishi uchun dinimizda maxsus ko'rsatma yoki duolar bormi? Bismillah va salatu vasalam ala rasulillah va ba'd. Bunaqangi duolardan, dalillardan hech narsa kelmagan bunda. Homilador ayol oson tug'ishligi uchun Rasulullohdan biror birta sobit narsa yo'q. Ammo ba'zi bir solih kishilar o'sha narsani tajribada o'tib, ba'zi bir duolarni qilganda o'sha osongina tuqqan va alqatma fiha va takhallat oyatini o'qib tursa yoki inna robbakumullohu allazi xalaqas samawati val ard oyatlarini o'qisa, shunga o'xshagan ko'p nimalar oyatlar, mana oyat, mana oyatni o'qisa oson bo'lar ekan deb o'zlaricha tajriba bilan aytgan joylari bor solih kishilarni. Lekin bu sunnatga nisbat berilmaydi. Bu sunnatda mana shuni o'qisa shunday bo'ladi, oson tug'adi degan joyi yo'q bu. Umumiy duolar bor, Alloh subhanahu va taolo oson qilishligi, tug'adigan ayolni duosi, masalan, o'zini farzandiga bo'lgan onani duosi, tug'ilajak farzandni shaytondan panoh tilash, undan Alloh taolodan solih bo'lishligini so'rashlik, bu umumiy duolar. Alloh taolo unga dunyoyu oxirat yaxshiligini berishligi, u Alloh masalan qiyinchiliklarni ochadigan, g'am qayg'uni ketkazadigan Alloh. U faqatgina tug'ish paytida emas, hamma paytida qilinadigan umumiy duolarda aynan o'sha inson majbur bo'lib qolgan qiyinchilik holatida duo qilishligi o'rinli. Lekin aynan mana bu duoni qilsang tug'ishga davo, mana bu duoni qilsang tish og'rig'iga davo, mana bu duo bunga davo degan narsalar, unaqa narsa yo'q. Muayyan kelganlari bor, masalan, g'am qayg'uni ketkazadigan duolar yoki masalan qarzdor bo'lib qolgan odam o'qiladigan duolarga o'xshagan muayyan bir duolar joylarda kelgan bo'lsa, o'sha joyda o'sha uchun aytiladi. Ammo bunaqangi tug'ish uchun, tish og'rig'i uchun beli og'rib qolsa nima qilish kerak, bunaqangi narsalar shariatimizda yo'q. Vallohu alam. Navbatdagi savol. Bir do'stim Qur'on o'rganish uchun domlaga qatnayotgan edi. U domla jin chiqarish bilan ham shug'ullanar ekan. Qamchi bilan urish, Qur'on suralaridan o'qish va o'zbek tilida gapirish orqali hozirda do'stim ikkilanib qoldi. Shu domladan Qur'on o'rganishi joizmi? To'liq tushuntirib bersangiz. Bismillah va salatu vasalam ala rasulillahi va ba'd. Agarda bu domla faqat Qur'on o'qib,
boshqa bir ruqya shar'iyadan duolardan, ya'ni sunnatda kelgan duolardan boshqasiga o'tmayotgan bo'lsa, ya'ni qasidaxonlik qilib, qisqasi polchilik qilib o'shanaqangi bir jinlar bilan ishlayotgan odam bo'lmasa, u boshqa hech qanday unanusi yo'q. Bu yaxshi ish, bu borib bir mu'minlarga masalan ruqya qilishligi, o'qishligi yaxshi ish. Qilaversa uni. Borib o'rgansa bo'ladi odamdan. Ammo bu qasidaxon bo'lib shariatga zid ishlarni qilayotgan bo'lsa, unaqangi odamdan borib ta'lim olmaslik kerak. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Ihsonga, ya'ni Allohni ko'rib turganingdek yoki Alloh seni ko'rib turganidek ibodat qilishga ruhiy tarbiya orqali erishlar ekan. Ustoz, oddiy musulmonlar shunday darajaga shariatga zid bo'lmagan holatda qanday erishishimiz mumkin? Bismillah va salatu vasallam ala Rasulillah va ba'd. Albatta buni har bir odam yetishligi mumkin bo'lgan o'rin bu. Bunga faqat falonchi pistonchilar yetishib boradi degan emas bu. Inson o'shanday bo'lishlikka harakat qiladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi beruvchi zot. Alloh subhanahu va taolo Abu Lahabga bermagan, Abu Talibga bermagan narsani Bilolga, Salmon al-Farsiga berdi. Demak, bu din Allohniki, u palonchiniki, mustonchiniki emas bu. Alloh bizni Robbimiz. Alloh subhanahu va taolo bizni yaratgan, bizga rizq bergan. Allohim bizni yaxshi ko'radi hammamizni, masalan, sizni, bizni hammamizni. Har bir odam o'zi bilan Alloh o'rtasida bir gaplashib ko'rsin. Alloh subhanahu va taolo qanchalik rauf, qanchalik rahim, qanchalik latif zot. Qancha karim, sizga shunchalik sizga yaxshilik qilgan, sizni yaratdi, shunchalik chiroyli suratda yaratdi, sizga shuncha rizq beryapti, qancha qiyinchiliklaringizni ketkizdi, aqlli qildi sizni, inson qildi, sizga iymon berdi, taqvo berdi, shuncha narsani o'rganishlikni nasib qildi, farzandlar berdi. O'ylang, o'ylang, Alloh subhanahu va taoloni yaxshi ko'rib qolasiz. Bu narsaga Allohni tanish bilan yetib boriladi. Buning uchun Alloh subhanahu va taoloni Asmoil Husna darslarini ko'p eshitishlik, Allohni sunanlarini ko'p o'rganishlik, Allohni koinotda qilayotgan ishlarida tadabbur, tafakkur qilishlik, har kuni qanchalik ko'p tadabbur qilsak, tafakkur qilsak, Allohni ne'matlarini bir-birimizga eslatsak, masalan, majlisda o'tirganda kelar bir Allohni ne'matini eslaylik. Qanday Robbimiz yaxshi zot, qanday ulug' zot Allohim. Qanchalik Alloh subhanahu va taolo karim, shunchalik bizga ne'matlarini bergan, yana beradigan zot. U zot gumonimiz shundayki, u zot bizni hech azoblamaydi inshaalloh. Bu zot bizni yomonlikka ro'para qilmaydi. Allohni taqdir qilgan narsasi hammasi yaxshi. Chunki Alloh subhanahu va taolo latif zot. Shunchalik yaxshilikni berdimi? Alhamdulillah, bundan keyin ham Allohim bizga yaxshiligini beradi degan umid bilan Alloh taologa qanchalik ko'p bog'lansa, shunchalik Allohni ko'rganday, Alloh subhanahu va taolo meni ko'rib turibdi degan tushuncha insonda paydo bo'lib boraveradi. Bu albatta to'g'ri yo'l bilan yetib borsa bo'ladimi deb so'ralyapti. Nimaga e'tibor bo'lmaydi bunga? Bu masalan Rasululloh nega bayon qiladilar buni? Bu har bir inson o'sha narsaga harakat qilishligi kerak bo'lgan holat bu. Vallohu a'lam. Navbatdagi savol. Bir oilaga gunoh sababli yoki qarg'ish tekib butun oila a'zolari zarar ko'rishi mumkinmi? Agar qarg'ish tekkan bo'lsa, bundan qanday qutulish mumkin? Bismillah va salatu vassalomu ala Rasululloh va ba'd. Bunaqa holatdan faqat Allohga yolvorish bilan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo masalan bir insonni zulmi sababli bir odamni mazlumni duosi bilan uni bir holatga duchor qilgan bo'lsa, buni ketkizayotgan zot Allohni o'zi. Sizlarga kelgan zararni kim ketkizadi? Mana oyatlarda keladiki, sizlarni agar bir zarar kelib ushlayotgan bo'lsa, kim uni ochadi Allohdan boshqa? A ilahum ma Alloh? Allohdan boshqa iloh bormi? Bizlar qiynalgan paytimizda qiyinchilikni ochadigan, och bo'lsak qornimizni to'qlaydigan, yalang'och qolsak ustimizni butlaydigan va qo'rquv paytida xotirjam beradigan Allohdan boshqa bizni suyanadiganimiz yo'q. Shuning uchun nima bo'lgan bo'lsa bo'lgan, kimdir duo qilgan, u ijobat bo'lgan bo'lsa ham, bundan keyiniga buni ketkazayotgan yagona yo'l Allohga yolvorishlik bo'ladi. Agar so'rasangiz Allohdan so'rang, yordam so'rasangiz Allohdan yordam so'rang. Alloh subhanahu va taolo o'zi malikul mulk bo'lgan zot, butun koinot ishlarini, hamma narsani tadbiri Allohning qo'lida. Agar sizga bir jazo uchun mana shunday bir narsani bergan bo'lsa, bu siz uchun ham yaxshilik bo'ladi, gunohlaringizga kafarat bo'ladi, zulmdan tiyilishligingizga olib keladi. Taqvo qilib, Alloh taoloni tanib, Robbingizga qayting. Agarda masalan bir odam bir mansabda ishlab turgan joyida kimdadir duosi bilan o'shandan badnom bo'lib urilib qamalib ketdi masalan. O'shani qarg'ishi urib men qamalib ketdim deb inson xafa bo'lsa, keyin qamoqqa kirgandan keyin bir solih odamlar bilan birga qamoqda o'tirib, Robbisini tanib, namoz o'qib, taqvodor bo'lib, mana shu holatiga keyin odam o'zi hamd aytadi. Demak, buni qarg'ishi urdi degani emas bu.
Alloh subhanahu va taolo bu odamni yaxshilikka qarab burib qo'ydi degani. Ba'zan insonni Alloh taolo kasallik berib ma'siyatdan to'xtatadi. Ba'zan unga mansabidan tushirib uni to'xtatadi. Ba'zan boylikini ketkazib mansabidan, ba'zan boshqa holatlarda, ya'ni qo'rquvlar keltirib har qanday holat, lekin inson uchun agar Allohga qaytsa yaxshilik bo'lib qaytadi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Vafot etgan do'stning ayoliga uylanish haqida nima deyilgan? Unga uylanish do'stimga xiyonat emasmi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Bu noto'g'ri tushuncha bu, ya'ni do'stini xotiniga uylanishlik do'stiga xiyonat bo'ladi degan narsa, bu kinolardan ko'rilgan tushunchalar bular. Ammo bizning shariatimizda bizga asos bo'lgan narsa, bizga yo'l boshchi bo'lgan narsa Rasulullohning holatlari va sahobalarning holatlari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zini emakdoshi bo'lgan, emakdosh akasi bo'lgan Abu Salamani xotini Ummu Salamaga uylandilar. Yoki Ummu Habibaga uylandilar. Uni eri Ubaydulloh ibn Jahsh nimada Habashistonda murtad bo'lib aynib ketgandan keyin ajralgan. O'sha joyida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Najoshini vakil qilib qo'yib, Habashistonda turgan holatida nikohlab oldilar. O'zini atbo'ini, nima o'ziga ergashganlarni xotinini oldi deyilmaydi bu yerda. Yoki mana Zayd ibn Horisa taloq qilgandan keyin Zaynabga uylandilar. Eng yaqin odami Rasulullohni va o'zini asrandi o'g'li edi Zayd. Va eng yaqin odami Rasululloh Abu Salama Rasululloh bilan birga o'ynab katta bo'lgan Rasulullohni emaydosh akasi, u kishi vafot etganlardan keyin xotini Ummu Salama juda qiyinchilik holatda qolgan. Rasululloh uni o'zini rioyasiga olib nikohiga oldilar. Sahobalarda bu narsa juda ham oddiy bir va mashhur holat edi. Rasulullohni mana misollarini aytdik. Sahobalarda ham bu narsa ma'ruf va mashhur. Bu narsa shar'an halol bo'lgandan keyin nikohlab olishlik, bu narsa hech qanday xiyonat qilish degan yoki uni yuziga oyoq qo'yish degan narsa emas bu. Bu noto'g'ri tushuncha, tushunchani to'g'rilash kerak. Bu narsa o'sha g'arbdan kelgan, boshqa bir madaniyatlardan kirib qolgan odamlarning zihniga o'rnashib qolgan narsalar bular. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, men bir ilmli kishining ma'ruzasida dinda shogirdlarga hamma narsa aytilavermaydi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitgan gaplarimning hammasini aytsam, odamlar meni Madinadan haydab yuborishadi deb aytgan deganini eshitdim. Shu to'g'rimi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bu narsa o'zi asli aytilganligi to'g'ri tushunish kerak buni. Bu to'g'ri gap bu, bor gap bu, sahihda kelgan Buxoriyda. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytganlarki, men Rasulullohdan ikkita idishda ilm o'rganganman. Ya'ni Rasulullohdan ikkita idishda, bir idishdagisini sizlarga tarqatdim. Ikkinchi idishda, ya'ni buni tashbih uchun tushuntirish uchun aytyaptilar-da. Ikkinchi idishda shunday bir ilmlar borki, agar men uni tarqatsam, mana bu xalq umumi uzilib ketadi. Ya'ni meni amirlar meni o'ldiradi. Bu hadisni sharhida ulamolar aytishganki, bu nima degani? Bu ikkinchi ilm, Abu Hurayra roziyallohu anhu men buni aytmayman degani, Rasulullohning fitnalar paytidagi holatlarni tushuntirgan, aytib bergan gaplari bo'lgan. O'shanda zolim amirlar bo'ladi. Hatto ba'zi ulamolar aytganki, o'sha zolim amirlarni ismlarini ham aytgan, xuddi Huzayfa ibn al-Yamonga Rasululloh munofiqlarning ismlari bilan aytganlari kabi, Abu Hurayroga o'sha shunaqangi zamonlar keladiki, o'shanda falonchi falonchilar amir bo'ladi, zolim bo'ladi deb aytganlar. O'shani men aytsam, sen meni fitna qilyapsan, meni zolimga chiqaryapsan deb Abu Hurayrani o'ldiradi. Uni aytish deydi foydasi yo'q odamlarga. Zarari bor, foydasi yo'q. O'sha uchun aytmayman deganlar. Bekardan bekarga o'lgani o'ladi inson. O'sha amirni nimasini aytaman deb. Hatto ba'zi rivoyatlarda keladi, Abu Hurayra roziyallohu anhu 60-yildan panoh tilab yurganlar. 60-chi hijriy sanaga yetishlikdan panoh tilab yurganlar, 60-chi yildan va shunga yetishdan va o'shandagi odamlardan panoh tilaganlar. Rivoyatlarda keladi, u kishi 57-chi yil yoki 58-59-chi yilda vafot etganlar, 60-chi yilga yetib kelmagan deydi. 60-chi yilda Yazid ibn Muaviya xalifa bo'ldi deyiladi. Bu odam juda ko'p yomon ishlarni qilgan. Rasululloh o'shanaqangi amirlar, o'shanaqangi imaratus sibyan, ya'ni yosh bolalarni amir bo'lib turib, hamma joyda chaypab, hamma joyda dabdala qilganligini Rasululloh xabarlarini berganlar. Abu Hurayra buni bilgan. Va lekin odamlarga aytsa, Rasululloh aytdi, "Men shu zolimni ogohlantirgandilar" desa, bu yerda hozir nima bo'ladi? U zolim nima qiladi? Abu Hurayrani o'ldiradi.
Shuning uchun buni aytishlikni foydasi yo'q. Bu ilmni yashirishga kirmaydi bu. Chunki buni aytishda foydasi yo'q bo'lgan narsani aytmasangiz, uni ilmni yashirishga kirmaydi. Bu narsa hozir aytsangiz zarar bo'lsa, foydasi yo'q uni, bilib turibdi, bu o'rni emas bu. O'rni emas joyda ilmni gapirmasa bu ilmni yashirishga kirmaydi. Bu hikmatga kiradi. Aynan o'sha bu hikmat unday odamga aytmasligi bo'ladi. Mana Hajjojga aytilganda o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uroniylarni ko'zlarini uyib olib, qo'l-oyoqlarini kesganlar deganini aytib berilganda, "Ya Rasululloh qilgan bo'lsa biz ham qilaylik" deb turib odamlarni shunaqa jazolagan degan xabarlar kelgan. Ulamolar aytishadiki, Alloh rahim qilsin, bu Hajjojga aytgan kishini aytmaslik kerak edi bu zolimga buni. Mana uni eshitib olib turib shuncha fasod ishlarni qilyapti Rasulullohni hujjat qilib. Ali roziyallohu anhu aytadilar, "Kallimun nasa ala qadri qulihim." Odamlarga aqliga qarab gapiringlar. "Atuhibbuna an yukazzaba Allohu va rasuluhu?" Alloh va rasulini yolg'onchi deyilishligini yaxshi ko'rasizlarmi? Alloh va rasulini yolg'onchi, yo'q bu gap bo'lmagan gap deydigan odamlarni oldida ularni aqli to'g'ri kelmayotgan, aqliga to'g'ri kelmayotgan gaplarni gapirib, ularni gunohkor bo'lib do'zaxga tushib ketishlikka sabab bo'lib qolmanglar. Yoki o'zlaringa ular bir narsa qilishi mumkin. Bu narsa ilmni yashirishlikka kirmaydi. Ilmni joyida gapirish, balki bu narsa ilmni hikmat bilan aytishlikka misol bo'ladi bu narsa. Bu shariatdagi umum dalillar kelganda, masalan, sahobiy Abu Hurayradagi kishi ilmni haqqni yashiradimi bo'lmasa, odamlardan qo'rqib haqqni yashiradimi? Yo'q, albatta hech qachon bu narsa ilmni yashirishlikka kirmaydi. Abu Hurayra ilmni yashirgan emaslar, chunki u narsani aytishlikni lozim emas deb bilganlar. O'rni emas u narsani aytishlikni foydasi yo'q deb bilganlar. Kerakli narsani aytganlar, ammo dinga tegishlik halol harom bo'lsa va insonlarga kerakli narsa bo'layotgan bo'lsa, sahobiy o'lsa ham o'sha narsani aytgan. Buni misollari juda ham ko'p. Buni endi ba'zi bir tasavvuf ahlidan ba'zi bir g'uluv ketganlari mana shu Abu Hurayroni aytgan gaplaridan gapni zohiri bor, botini bor. Rasululloh ba'zi ishlarda zohirini aytganlar, Abu Hurayra mana buni aytyapti, botinini Abu Hurayra va boshqalar biladi, hech kim bilmaydi. Buni xos odamlar biladi. Dinda shunaqangi yashirilgan bir narsalar bor, uni xos odamlar biladi deb dinni ikki tabaqaga ajratishlik payida tushgan odamlar bo'lgan. Shayton bu bilan juda katta narsalarga erishdi. Dinni shariat va tariqatga ajratib, tariqat degani bu narsa bir xos bir ilm bu. Unga uncha-muncha odamni ahli yetmaydi. Bunda shariatga xilof kelgan ishlar ham tariqatda mumkin. Mana Abu Hurayra aytganiga o'xshab, yoki Musa alayhisalom bilan Xizr alayhisalomni voqiyasini bunga dalil qilishadi. Musa alayhisalom shariatda edilar, Xizr alayhisalom tariqatda edilar, vali edi. Hatto payg'ambar ulul azm bo'lgan payg'ambar valini qilgan ishini tushunmadi, oqibatini bilmay, sabr qila olmay gapirib qo'ydi. Hatto unga shogird bo'lishlikka ham arzimadi degan gaplarni aytib turib, ular mana bu tariqat yo'li boshqacha deb, shuning uchun tariqatda shariatga xilof ishlar bo'lishi mumkin, betorat namoz o'qish mumkin, avratini ochib yurishligi mumkin. Bunga o'xshagan juda ko'p misollarni ular qayoqdagi tushlar, qayoqdagi misollarni keltiradi. Mana bu bilan pokiza bu shariatni shunday odamlarni hayotidan supurib chiqib ketishlik, chiqarib tashlashlikka olib keldi. Bu bilan shayton juda ko'p narsalarga erishdi. Buni aytgan odamlar aynigan tasavvufda odamlari. Ammo haq tasavvufda turgan odamlar, bularda imomlari, masalan, Abdul Qodir Jiloniy yoki Bishrul Hafiyga o'xshaganlar, bular ilm bilan zuhdni, taqvoni jamlagan odamlar. Bular abadan hech qachon bunaqangi gapni gapirmagan bular. Unaqangi shariat va tariqat degan narsani aytmagan bular. Tasavvuf degani bu zuhd degani bu. Shariat va tariqatga ajratish degani emas bu. Zuhd ya'ni dunyodan yuz o'girishlik. Inson Rasulullohning davridagidek holatda taqvoda inson ushlab qolishligi, ilm bilan taqvoni zuhdni ikkosini jamlagan odamlar bo'lgan. Biz tasavvuf deganda mana shunday haq tasavvufni nazarda tutishimiz kerak. Ammo mana bunaqangi aynigan tasavvuflar bo'lsa, chapak cholib raqsga tushadigan, do'mbira cholib masjidlarda o'yin qiladigan, bunaqangi odamlarni tasavvuf ismi bilan dinni buzadigan odamlarni biz ularni imom, ularni rahbar yoki ularni o'sha tariqat peshvolari deydigan odamlar faqat dinni adashtirishdan boshqa narsaga yaramaydi. Ana o'shalar shuni dalil qilib aytishadi. Abu Hurayrani aytgan gapidan mana bunda Abu Hurayra bitta ilmni tarqatyapti, bitta ilmni yashirib olib qo'yibdi deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xos odamlarga yashirincha nimalardadir aytgan. U narsani faqat valiylar biladi, bir-biriga o'sha shivir-shivir qilib pichirlab aytgan narsalari kimlardir biladi, uni biz bilmaymiz, omma xalq bilmaydi degan gaplar bilan o'sha dinni ikki tabaqaga ajratishlikka harakat qilishgan. Bu
aniqki bu narsa xato narsa. Ulamolarni hammasi bundan ogohlantirganlar. Tasavvuf bahonasida dinni buzishlikka harakat qilgan odamlarda ishi bu. Ammo tasavvufni agar haq tasavvuf bo'layotgan bo'lsa, bu poklikka, zuhdga, taqvoga tizlaydigan, tarbiya beradigan odamlarni ruhiy tarbiya beradigan tasavvuf bo'lsa, bu boshqa narsa. Bu hech qachon tariqat va shariat deb ajratmaydi. Bu odamlarni tabaqaga ajratmaydi. Bu odamlarni boshidan boshlab oxirigacha Rasulullohga ergashlikka chaqiradigan bir yo'l bo'ladi. Vallohu alam. Alloh rozi bo'lsin ustoz. Navbatdagi savol. Ustozlarimdan biri o'quvchilarni darsga qiziqtirish maqsadida test o'tkazadi. Ammo bu testga qatnashuvchilar ustozga 5000 so'm pul berishadi va ustoz to'plangan pullarning hammasini jamlab, o'zi ham 5000 so'm qo'shib, testda yaxshi natija ko'rsatganga beradi. Shu ish qimor bo'ladimi? Bismillah va salatu vasallam ala Rasululloh va ba'd. Bu ish aynan qimor bo'ladi, chunki hamma odam pul qo'yibdi, kimdir yutqizyapti, kimdir yutyapti. Bu aynan qimor u. U musobaqa ilmda bo'lsin yoki musobaqa bir sportda bo'lsin yoki boshqa narsada bo'lsin, qimor shuda o'zi. Pul qo'yamiz, yutqizgan odam yutqizadi, yutgan odam yutadi. O'shanaqangi narsa bu narsani masalan qarta o'ynab ham o'shanaqa ishlarni qiladi odamlar. Yoki bir sport tashkil qilib ham xuddi shu ish bo'ladi. Bu narsa aynan qimor. Bu harom bu ishni qilmaslik kerak. Buni halol yo'li uchinchi shaxs kelib turib, masalan, o'rtaga mukofot qo'ysa, qatnashuvchilar qatnashsinda aytsaki, mana shu mukofotni kim yutsa shunga beraman desa, yutgan odam mukofotni olsa bu halol bo'ladi, bu targ'ib bo'ladi, qiziqtirish bo'ladi. Ammo ishtirok etuvchilarni o'zlari kelib pul qo'yib, kimdir yutib, kimdir yutqizib ketsa, bu aynan qimor bo'ladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Paxta mavsumida hamkasblar bilan terimchi yollashga kelishdik. Har patokda 2 kishi talab qilindi. Biz 6 edik. Pulni hamma tashlasa og'ir tushmasligi va paxta mavsumi nechta patok bo'lsa ham shu kelishuvda qolishni maqsad qildik. 4 patok bilan mavsum tugadi. Har bir patokda hamkasblardan 2 kishining ismi berilib turildi. Oxirida 1 patokda ismi berilgan 2 hamkasbimizga ishxona paxta terimi uchun pul ajratdi. Ishxonamiz katta, minglab xodim bor. Shu 2 kishiga tushgan pulni 6 bo'lish kerak degan fikrdamiz. Odatda terim uchun pul ajratilmasdi. Shu sababli boshida hech qanday kelishuv bo'lmagan. Bir patokda har birimiz 300 ming atrofida bergan edik. 2 kishiga deyarli 1000 dan pul tushgan. Bu pullarni bo'lishni talab qilsak, haligi 2 hamkasbimizga zulm qilgan bo'lmaymizmi? Bismillah va salatu vasallam ala Rasululloh va bad. Demak, bir ishxonada ishchilar paxtaga chiqish kerak, o'zlari chiqmayapti-da, o'rnimizga 2-2 odamni pul berib chaqiramiz deyapti. Navbat-navbat bilan chaqirdi, 4-chi patok paytida terimchi chaqirganda unga pul beryapti, bu davlat tarafidan pul berilyapti. O'sha berilgan pulni endi bular oldingi xarajat qilgan odamlar o'sha pulni hammamiz o'rtaga sochaylik deyishyapti. O'rtada hech qanday kelishuv bo'lmagan. Endi hozir savol. Hozir o'sha 4-chi patokda masalan 300 mingdan pul berib terimchi yollagan bo'lsa, endi terimchi yollangan terimchi 500 ming berasan menga deganda kim to'lardi o'sha pulni? O'shani to'layotgan odam o'sha 4-chi patokdagi odamlarning vazifasi bo'lamidi yoki u birodarlar sizlar 300 mingdan yollovdilaring, endi kunlar sovib ketib paxta teruvchilar chiqmayapti, qimmat bo'lib ketdi. Shuning uchun o'rtaga pul tashlanglar, bu yerda hozir hammamizniki bir xil bo'lsin. Masalan, aytaylik 1000 so'mdan chiqaman dedi teruvchilar. O'shani 1000 so'mni kim berardi? Agar shu 1000 so'mni agar o'sha oxirgi o'rinda qolgan odamlar yo'q, ular nima bo'lsa ham berardi deyilsa, tushuntira oldimmi buni? O'sha oxirgi anular beradigan bo'lsa, demak chiqimni shular qilamidi, kirimni ham shular oladi. Buni dalili hadisda al-g'urmu bil-g'unmi yoki hozir berdi teskarisi aytiladi al-g'unmu bil-g'urm. Al-xaroj bid-doman. Bu yerda hozir kim chiqim qilsa, o'sha odam foydani oladi. Hozir yana takror aytaman. Birinchi patoyda 300 mingdan 2 ishchi oldik. Men to'ladim, sherigim to'ladi. Tamom. 2-chi patoyda yana 300 mingdan sherik oldik. Yana 2 sherigimiz uni 300 mingdan to'ladi. 3-chi patoyda ham to'ladi. 4-chi patoyda ishchi kelmayapti. 500 ming bersang chiqaman deyapti ishchilar. Demak, o'sha 4-chi patoydagi odamlar 500 mingni ular beramidi yo o'rtadan beryapmizmi pulni? Agar pul o'rtadan berilayotgan bo'lsa, tushgan pul ham o'rtaga bo'linadi. Demak, o'sha pul chiqim hozir o'rtaga bo'layaptimi? Kirim ham o'rtaga bo'ladi. Oxiridagi odamlarni nomidan berilgan bilan, lekin u kirim o'rtani hisobiga qozonga tushgan bo'ladi. O'rtaga qozonga tushgan narsa hammaga teng bo'linadi. Allohu alam. Unda bo'ladi. O'sha boshdan o'rtada bo'lgan bo'lsa, bunda o'sha o'rtaga sochilinadi.
Navbatdagi savol. Musulmonlar orasida shiyalarning musulmon ummatiga zarari kofirlarning zararidan ham katta. Shiyalarning kelib chiqishi yahudiylarga borib taqaladi degan gap yuradi. Shu gaplar haqiqatmi? Iltimos tushuntirib bersangiz. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa haqiqat gap bu. Buni voqi ko'rsatib turgan narsa buni. Lekin afsuski ko'pchilik musulmonlar buni tushunmaydi. Sen deydi musulmonlarni o'rtasini bo'lishga harakat qilganingdan ko'ra yahudga, boshqalarga, dushmanlarga nafratingni sochsang bo'lmaydimi degan gaplarni qiladi. Yaqinda men bir kishiga ham shu mavzuda bir suhbat bo'lib qolganda shiyalar haqida aytayaptiki, ba'zi odamlar shiyalardan g'uluv ketib boradi. Shiyalarni deydi yomon deb aytadi. Ular asli yomon odam emas. Kimga u kishiga aytdim, agar bir kishi sizni onangizni zinokor desa, o'sha odamga do'st bo'lasizmi desam, yo'q, abadan hech qachon do'st bo'lmayman deyapti. Onasini zinokor degan. Shiyalar bizni onamiz, Oysha onamiz, Rasulullohning ayollari, Abu Bakr Siddiqning qizlari, Alloh subhanahu va taolo u kishini pokligiga oyat tushirgan Oysha onamizni zinokor deyishadi. O'sha odamlarni nima deyishimiz kerak biz? Qanday qilib ular bilan bitta tom ostida o'tiramiz? Qanday qilib turib ular bizni birodarimiz deymiz? Bizni onamizni zinokor deb tursa, Oysha onamizni, Qur'onda pokligi nozil bo'lgan onamizni. Ular shunday deb aytadimi deyapti u kishi, g'arib sanab aytdi, eshitmagan ekanlar. Shunday deb aytayaptimi? Ha, albatta aytadi desa, unday deb birlasha olmaymiz biz ular bilan. Ya'ni sog'lom fitrat sohibi, egasi bu narsani albatta hech kim qabul qilmaydi buni. Undan tashqari, masalan, sahobalarni suksa, Abu Bakr suksa, Umar suksa, Usmonni suksa, bir 5ta 6ta sahobiy qoladi. Ammor ibn Yosir, Salmon al-Farsi, Abu Zar va oldin o'tib ketgan Hasan, Husayn va Hamza olibaytlardan keyingi Hasan Husaynlar bir 6ta sahobiy qoladi. Bo'ldi, qolganlarini hammasini kofir, tog'ut, ular adashgan odamlar deb nima qiladi, e'tiqod qilishadi. Qur'on komil emas, bu komil Qur'on nimada g'orga kirib ketgan bir imom kutiladigan Imomul Muntazar degan imomi bor. O'sha olib chiqadi Fatima onamizning Qur'oni. Ba'zi bizning qo'limizdagi Qur'on komil emas deydi ular. Qur'on komil emas desa, sahobalar bizning dinimizda aslisi, bizning peshvolarimiz bo'lgan sahobalar, ularga ergashgan a'immalar, Buxoriy bo'lsin, Abu Hanifa bo'lsin, hammasini bittada kofir deb ularni hammasi ajratib tashlasa, sahobalarni ajratib tashlasa, Qur'on komil emas desa, hattoki qiblani ham ular Dashti Karbaloni toshiga o'sha o'zi sajda qilib o'sha yerda ulug'lasa, u qiblasi ham boshqa bo'lsa, Qur'on boshqa bo'lsa, payg'ambarni vahiy adashib olib kelgan Jibril, asli Aliga kelish kerak edi, adashib Jibril Muhammadga olib kelib qo'ygan desa, onamiz Oysha onamizni zinokor desa, qanday narsada bular bilan birlashib bo'ladi endi? Bu holat juda bir juda achinarli holat, bu katta narsa bular. Shuning uchun bu narsada, ya'ni bu uzun gap juda ham, ularning tarixi kelib chiqishligi, asli kelib chiqishligi haqiqatda ham bir yahudiy kishi tomonidan, Abdulloh ibn Saba ul yahudiy degan odam islomni zohir qilib turib kelib Ali roziyallohu anhuning yonida deb, Ali roziyallohu anhuga o'zini yordamchi deb olib aytdi, tarafini olishimiz kerak deb sahobalar o'rtasidagi fitnani boshi nima yoqqan odam shu bo'lgan. Muaviya bilan Ali roziyallohu anhuning ikkalasini o'rtasidan urushni chiqarganlar mana shular bo'lgan. Undan keyin xavorijlar ajralib chiqqan, xavorijlarni Ali roziyallohu anhu o'ldirganlardan keyin ularni hammasini keyin bu yoqdan shiyalar ajralib chiqqan. Hatto Ali roziyallohu anhuni iloh deydigan darajagacha ko'tarib olgan. Aqidasi buzilgan holatda kib Ali roziyallohu anhuga aytgan, sen haqiqiy ilohsan degan. Bu toifalar, ya'ni Ali roziyallohu anhuni juda ham haddidan oshirib yuborib maqtab iloh darajasigacha ko'taradigan toifalar chiqdi bular ichidan. Ali roziyallohu anhu o'shalarni olib kelib olovda yoqib kuydirgan degan rivoyatlar bor. Hatto o'sha nimasi kattasini ham kuydirgan deydi, ba'zilar uni qochib ketgan deydi. Vallohu alam, lekin bular toifa o'laroq mana shunaqa odamlar. Shuning uchun bu narsada o'sha uzun o'zi asli darslar qilib ularni usullari, ularni toifalari haqida gapiriladigan holat, lekin umumiy aytganda hozirgi kundagi katta toifalari mana shu holati. Oysha onamizni zinokor deydi, sahobalarni kofir deb dindan chiqqan deyishadi. Biz eng ushlagan narsalarimiz, masalan, bizni dalil sifatida keltirayotgan dalillarimiz Buxoriy deymiz, biz imomlarni gapiramiz. Hech qaysini tanimaydi bular. Hadislarimizni tanimaydi, kofirlar rivoyat hammasi deydi. Qanday qilib turib ular bilan endi gaplashib bo'ladi? Qanday qilib turib birlashib bo'layotgan holat bu? Allohu alam. Navbatdagi savol. Qizlarga mehrimoh ismini qo'yish joizmi?
ilgari oy va quyosh uchrashgan paytda tug'ilgan chaqaloqqa shunday ism qo'yilgan ekan. Bu ism quyosh va oy degan ma'noni bildirar ekan. Bismillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Agarda bu bir e'tiqodga bog'liq bo'layotgan bo'lsa, qo'ymaslik kerak buni. E'tiqodda mana shu hozir aytgandek bir rivoyatlardan kelib chiqib, quyosh bilan oy tutilgan paytdagi bir qo'yilayotgan narsa deb qanaqadir bir narsalarga bog'lab qo'yilsa, qo'ymaslik kerak. O'zi aslida qiz bolaga quyosh yo oy, yulduz deb qo'yishligi, buni zarari yo'q bo'lgan narsa buni. Yoki boshqa mushtari deb qo'yishmasa, mushtari ham bir planetani ismi bu. Shunday ismlarni qo'yishlikda zarari yo'q. Quyosh desa, oy desa, ikkovsini bitta qilib qo'ysa. Lekin u hikoya tarzida qanaqadir bir aqidaga bog'lanadigan bo'lsa, bunga qo'ymaslik kerak. Undan boshqa solih ismlar ko'p. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Bizning korxonamiz transport korxonasi. Bir haydovchimiz ish mobaynida avtomobilimizga 1500 dollar shikast yetkazdi. Biz uning 500 dollar oylik maoshini bermadik. Sababi, u avtomobilga yetkazgan zararni qoplamadi. Yetkazilgan zarar mutlaqo o'zining aybi bilan bo'lgan. Shu holatda biz to'g'ri qilganmizmi yoki uning haqqini yeganmizmi? Bismillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Agarda bu ish asnosida o'zi xilof qilgan bo'lsa, misol uchun shopir odam kelishda svetoforda qiziliga to'xtamay o'tib ketganda bir zarar keltirgan, kelib birov urgan, ana bunda 100% shopir aybdor bo'ladi. Uni orqasida turgan korxona emas. Korxona unga ish bergan odam, uni vakili, ya'ni orqada men uni qilgan desa, masalan, ijarachini men bir ish buyursam, u borib turib bir joydan qovun chirib kelsa, borib bergan narsangizni otib yuborib sindirsa, ne otib yubording desa, yoqmay qoldi desa, masalan, to'lab qo'yasan shuni desa, menga aytsa, sen sindirgan narsani sen to'lamaysanmi? La zarar va la dirar, zarar kim tarafdan kelsa o'sha to'lash kerak. Xullas bunaqa bunday holatlarda ya'ni zamon to'lov kim agar buni itlof talofat yetkazgan bo'lsa o'shanga yuklanadi. Ishchi, masalan, korxona ishchisi, shopir bo'lsin, oshxonada ishlaydimi? Shu tarafdan agar bir zarar kelsa, bu narsadan zarardan saqlanishlikni iloji bo'lib turib, u saqlanmagan bo'lsa, shuni aybi bilan bo'lgan bo'lsa, albatta to'laydi. Ammo masalan oshxonada idish toshayotgan nimalar toshuvchi bo'lgan odamlar masalan toyinib ketib, yiqilib ketib, qo'ldan tovoqlar tushib sinsa, shuncha tovoqda sindirding, oyligini olib qolamiz deyishlik bu to'g'ri bo'lmaydi. Chunki bu imkonsiz narsa, masalan insonda bo'layotgan narsalar bular. Moshdan shopir ham shunday, to'g'ri ketayotgan yo'lda birov kelib ursa, unda to'g'ri o'sha korxona buni to'laydi. Zarar kelgan bo'lsa. Lekin buni aybi bilan bo'lgan bo'lsa, hozir aytganimizda svetofor qizilda to'xtamay ketgan, shunga o'xshagan masalan tezlikni oshirib yuborganda radarga tushgan masalan va zarar kelgan unga qancha jarimalar to'lagan bo'lsa, bunday holatlarda korxona to'lamaydi, o'sha zararni keltirgan odam to'laydi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Bizda 40 farz degan narsa bor. Shu haqda ma'lumot bersangiz. Bismillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu 40 farz degan narsa o'zi aslida ba'zi bir farzlarni yig'ib turib tushuntirish uchun aytilgan narsa. Masalan, islomdagi farz bo'lgan narsa, iymondagi farz bo'lgan narsa, namozdagi farzlar, g'usldagi farz, tahoratdagi farz, amr ma'ruf, nahy munkar bilan tugaydi. Bu narsalar o'sha farzlar, ya'ni farzi ayn bo'lgan, har bir inson qilishligi kerak bo'lgan narsalar deb turib tushuntirish uchun, ta'lim uchun xuddiki arba'in navaviyada 40 ta hadisni jamlab talabalarga o'rgatilganiga o'xshab, bir 40 ta farzni odamlarga, talabalarga, o'quvchilarga shuni o'rgatilgan bir uslub. Bu yaxshi narsa. O'shani o'rganib, undagi narsalarni, masalan, inson boshlang'ich ilm o'laroq bu narsani o'rgansa, bir yaxshi ilm bu. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ayollar, Oyisha onamiz kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uydan chiqib ketganlarida orqalaridan kuzatib borganlarni hujjat qilib, erining nima qilayotgani, kimlar bilan gaplashib yurganini bilish uchun o'zini yoki telefonni tekshirishi joizmi? Bu josislikka kirmaydimi? Bismillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu josislikka kiritgan narsa bu. Erini telefonini titkilash va uni kovlash masalan ishlarini yoki orqasidan odam qo'yishlik. Bu albatta josislikka kiritgan narsa, xotin kishini, ya'ni mu'min soliha ayolni qilayotgan ish emas bu. O'ziga o'zi muammo orttirmoqchi bo'lgan ayol mana shu ishni qiladi. Bu ishni qilgan mana voqelikda ko'ring, misol tariqasida hamma bilsa kerak buni misollarini. Qaysi ayol foyda topgan shuni orqasidan qilib? Erini ushlab olib nima foyda topadi? Ushlab oldi ham deylik, telefonda bitta masalan kim bilandir gaplashgandir, masalan yo bir xotini bordir uni. Shu yashirib yurgan ekan, ana qo'lga tushding deb uni tirab bo'yniga qo'ydi. Nima foyda topadi keyin? Yo zo'r tirab o'sha erini, o'sha uylangan xotinni taloq qildirib yuborib,
uni butun tovuq la'natiga sazovor bo'ladi bu ayol. U mazluma bo'lib buni la'natlab ketadi. Kechalari duo qilsa agar bu ijobat bo'ladi mana shunday holatda. Chunki mazlumni duosi ijobat. Bu zolimlarcha buni haydab yuboradi. Qo'rqmaydimi Allohdan o'sha u duo ibodat qilishdan qo'rqmaydimi inson? Chunki haqq emas buni, zolim bo'lyapti bu. O'shani mana ushlab oldim, qo'lga tushdi yerim deb uni ko'pchilik bo'lib kelib, uni qisib, qo'rqitib, boshqa qilib, yo men javobini berasan, yo uni javobini berasan deb uni haydatadi. Mana bu narsa o'ziga zarar bo'ladi. Uni haydatsa yoki o'zi haydalib ketadi. Yoki bo'lmasa ham unga erga kuchi yeta olmasa, yig'lab siqtab o'sha qayg'uda yashaydi. Kim foyda topgan mana shuning orqasidan? Ayting, birorta odam foyda topmaydi. Birorta odam foyda topmaydi. Bu faqat o'ziga zarar bu. Shuning uchun ham islomda agar yaxshilab qarasak, biz ahkomlari mana shunaqangi tag'ofulga qurilgan. Shayximiz Abu Ishoq hafizahulloh aytardilar. Tis'atu ashar as-salama fi at-tag'ofuld. Agar salomat 10 ta desak, 10 ta. Shundan 9 tasi odam e'tiborsizligida deydi, o'zini bilmaslikka olishlikda deydi. Ana uchinda salomat yuradi inson. Anaqangi qilib chuqalab telefonini ba'zi bir ayollarni eshitamiz, telefonini erin telefonidan telegramiga o'ziga o'tkazib olgan. Kameralarni ishlatgan qilib qo'ygan, ishlatayotgan, o'shani kuzatgan juda ham. Shunaqa holatlar bo'ladi. Nimaga erishadi o'sha ayol? Gunohkor bo'ladi bu bir. Hayotida faqatgina shu qayg'uga duchor bo'ladi. O'zini o'zi g'amga botiradi. Bu misolini hamma biladi bu narsani. Hech kim foyda topmaydi bu ishdan. Shuning uchun aqlli odam, solih ayol bu ishni qilmaydi hech qachon. Bu josuslik bu. Erni hurmat qilmaslik bo'ladi. Ayol kishi o'zini qadrini bilish kerak. Ayolni o'zini qadri bor, erkakni o'zini qadri bor. O'zini qadrini bilib, o'sha qadrida turgan odamni Alloh rahim qilsin. Rahimallohu imro'an arafa qadrahu fa waqafa 'indahu. O'zini qadrini bilib shu qadrida to'xtagan odamni Alloh rahim qilsin. O'ziga o'zi qiladi bunaqangi qilgan odam, shuning uchun bu aytgan narsa dalil bo'lmaydi. O'sha onamizni qilgan ishlari rashkdan qilgan narsalari. Ayol kishi rashkdan nimadir qilgan bo'lsa, ana qibtiku deb turib hujjat qilib olishlik to'g'ri bo'ladi. Sahobalarda ichida ichganlari bo'lgan. Sahobalarda ichida mana Rasulullohni oldiga kelib, Rasulullohni kuldirib yuradigan bir himor deb laqablanadigan bir sahobiy bor edi. Rasululloh gaplariga kulardilar uni. Ya'ni yaxshi gapirardi, chiroyli gapirardi, Rasululloh kulib turardilar. Rasulullohni yaxshi ko'rardi o'sha odam. Keyin ichib kelardi, ba'zan ichib qo'yardi, keyin Rasululloh urardilar, sahobalar urardi. Bir kuni ichib kelganda bir sahobiy la'natlagan. Uyatsiz bu la'natni shuncha ichib kelaveradi deganda Rasululloh aytdilarki, buni so'kmagin, la'natlamagin. Bu Alloh va Rasulini yaxshi ko'radi deganlar. Endi o'sha sahobiy mana ichar ekan, ichsak bo'laveradi biz ham deb ichish kerakmi? Endi bir sahobalarda ichida zino qilganlari bo'lgan. Lekin u unga tavba qilgan. Masalan, Mo'iz zino qildi va u toshbo'ron qilib o'ldirildi. Mo'iz zino qilgan ekan, biz ham zino qilaylik deymi, deydimi aqlli odam? Kim aytadi buni? Oysha onamiz ayolligi bilan, rashk bilan mana shunday ishni qilgan bo'lsa, Alloh kechirsin, kechirgan u kishini deb umid qilamiz. Bu narsani to'g'ri ekan, bo'ldi, endi erkaksak bo'ladi degani emas-da, biz uchun Rasululloh namuna. O'sha ishlarni noto'g'riligini, o'sha voqeani oxirigacha eshiting, shu hadisda o'zida Rasululloh tanbih berib qo'yganlar, sen nima deding, sen bu qilgan ishing degan ma'noda. Hatto Oysha onamiz o'zlari xijolat bo'lganliklaridan gapni boshqa yoqqa burishlik uchun ey Rasululloh, qabristonga borsam nima deb duo qilaman deb gapni boshqa yoqqa burib ketganlar. Rasululloh to'xta, gapni burma, sen aylantirma, sen nega chiqding orqamdan demadilar. Erkak kishini ham berdi hozir xotiniga to'g'rilikka yo'l ko'rsatishlik uchun iloji boricha shu mayli deb yopdi-yopdi qilishligiga dalil bo'ladi bu. Rasululloh birdan xuddi hech narsa bo'lmaganda agar qabristonga borsang, mamda duo qilasan. Foydali ilm bo'lib qoldi hammamiz uchun. Shuning uchun bu narsalarda biz dalil olar ekanmiz. Mana u sahobiy zino qilgan ekan deb zinoga dalil olsa, mana u sahobiy ichib qo'ygan ekan deb ichishga dalil olsa, bu qanaqangi bu din bo'ladi bizda? Biz uchun namuna nima bo'ladi? Odamlarni adashishligimi yoki Rasulullohning sunnatlari va sahobalarning holatimi bizga? Rasulullohning sunnatlari va sahobalarni shu Rasulullohning sunnatlarini qanday tushunib, qanday amal qilganliklari. Mana shuning uchun bunda o'zi asli bunda ozroq gapni cho'zib yubordim men. Chunki juda ham ahamiyat katta narsa shu. Ko'p holatlarda eshityapmiz ayollar erini orqasidan odam qo'yganligi, ikkinchi xotinni oldiga, uyini oldiga odam qo'yib qo'ygan ekan, borgan ekan erini ushlab olibdi ekan deyiladi. Nima qilding sen ushlab, nimaga erishding sen ushlab?
nimani ushlab olding sen? Erini sharmanda qilmoqchimi odamlar ichida? Bu yerda hurmat izzat qani endi? Erini qadri qani bu yerda? Bu harom ish qilgani yo'q, zino ish qilgani yo'q. Bitta musulmonni olgan bo'lsa, sunnatga amal qilaman degan bo'lsa, shu seni hurmatingni qilib senga aytmay yurgan bo'lsa shu odam, xursand bo'lmaysanmiki shu meni shuncha qadrlab, avaylab aytmagan ekan, demaysanmi undan ko'ra? Unday qilib turib, buni telefonini tekshirib, boshqa qilib, keyin muammo chiqarib, hech qanaqangi bir foydaga erishmaydi inson bu bilan. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ayol kishi eriga hiyla qilib, undan pul olsa va bu pullarni haj uchun yig'sa bo'ladimi? Ya'ni eri o'zi boy, lekin xotini uchun haj qilishga pul chiqaradigan bo'lsa, tijoratdagi hamkorlarining tanbeh va dashnomlariga qolib ketadi. Lekin kunlik xarajatlar erida ham, uning tijorat sheriklarida ham behisob. Ularning fikriga ko'ra, hajga bitta katta pul bilan o'z vaqtida boriladi. Yillab pul yig'ishni xohlashmaydi ham, u haqda o'ylashmaydi ham. Shu sababdan ro'zg'or kamchiliklariga deb ajratiladigan pullardan yillab yig'ib, narsalarning arzonrog'ini olib, qimmatini olib keltirmasdan, ortganini haj uchun yig'sa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Bu holat hozir men bo'lmaydi demoqchi turdim, gapni oxiridagi gap o'zgarib ketyapti. Ya'ni narsani arzonini olib, qimmatini olmasdan bu yerda hozir iqtisod qilib tejamkorlik bilan yig'sa degan gap bo'lyapti. Endi sheriklarni o'zi ahvolini avval bir normal holatga keltirib olish kerak ekanda bu yerda. Sheriklar o'zi masalan kim qancha ishlatsa behisob olib ishlatib ro'zg'orga deb ishlataveradimi? Bu qanaqa sherikchilik bu? Men ro'zg'orimga deb 1000 so'm ishlatsam, siz olib 2000 ishlatsangiz. Ha desam ro'zg'orimga ishlatdim desangiz. Men 1 kilo go'sht yesam, siz 3 kilo go'sht yesangiz haftaga. Ha desa ro'zg'orim desangiz. Bu bir-birini haqqini yeyishga olib keladi. Buni avvalambor hajdan oldin bu sheriklarni ro'zg'or uchun olayotgan pulini nima qilish kerak, tartibga keltirish kerak. Ya'ni har kim bir xil olsin. Masalan, 1000 so'm, 1000 so'm ro'zg'or uchun olaylikda, o'sha 1000 so'mni tejab agar xotin kishi o'shani hajga orttiradimi, boshqa qiladimi, ihson qiladimi? Bu o'zining ishi. Ba'zi bir solih kishilarni Turkiyada bo'lgan ekan bir kishi, masjid qurgan ekan, eshitgan bo'lsalaringiz kerak. Shu masjidga go'yoki yedim degan nima bilan, ism bilan masjid qurgan ekan, shu shior bilan. Aytgan ekanki, masalan bir ovqatni yeyishlikni xohlasa, oshxonadan ovqat yemoqchiman, necha pul bo'ladi hisoblaydi, shu mana shuncha pul bo'ladi. Go'yoki yedim deb hisoblaganda o'zini o'zi bir qattiq non yeb suv ichib qo'yganda shu pulni shunday olib kelib bir joyga tashlagan. Men bugun oshxonada ovqatlandim degan. Ana shunday qilib yig'ib o'sha pulga masjid qurgan. Ya'ni bunday qilib qilsa bu hajga boradimi, masjid quradimi, ihson qiladimi? Bu juda yaxshi narsa. Tejamkorlik yaxshi narsa, iqtisod yaxshi narsa. Lekin bu yerda hozir muammo nimada? Muammo haligi sheriklarni o'rtadan olib ishlatilayotgan narsasi. Buni xotini hiyla qilib olib yig'ib hajga boraman desa, ha, qayerdan oldi pulni desa, o'rtadan olib desa sheriklar norozi bo'ladi. Sen deydi, o'rtadan o'g'irlab yurgan ekansan deydi. Yo'q, men ro'zg'or uchun olganimni orttirdi desa yana tushunmovchilik bo'ladi. Shuning uchun bundaqa sherikchilik uzoqqa bormaydi. Shu sheriklar ishlayaptimi, o'rtada ro'zg'or uchun olinadigan pulni bir xil holatga keltirib olish kerak. Hamma bilish kerak, qancha pul chiqib ketyapti bu yerdan. Masalan, umumiy ro'zg'or uchun 1000 so'm ajratildimi? O'sha 1000 so'mni nima qilsangiz qiling. Xohlang yeng, xohlang bir kunda yeng, xohlang bir oyda yeng. Bu narsa sizni bo'yningizga yoziladi. Mana shu odam hisobdan o'rtadan shuncha pul oldi ro'zg'origa deb. Ana bu narsa bir-birini haqqini yemaslikka olib keladi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Mening 5 farzandim bor. Mendan keyingi ovsinim 10 yil farzand ko'rmagan edi. Men Alloh uchun deb, agar yana farzand ko'rsam, shu ovsinimga beraman deb niyat qildim. Alloh menga o'g'il farzand berdi va men va'damga ko'ra shu bolani ularga berdim. Ular juda ham xursand bo'lishdi. Men esa bir oilaga xursandchilik kirgandan suyundim. Qiynalsam ham Alloh uchun sabr qildim. Oradan 3 yil o'tgandan keyin men bola berish mumkin emas ekan degan gap eshitib qoldim. Hozirda bola 6-ga kiryapti. Men nima qilishni bilmay qoldim. Savob qilaman deb gunoh qilib qo'ydimmikin deb ich etimni yiyapman. Iltimos, menga maslahat bering, nima qilay? Ovsinim hali ham farzand ko'rmadi. Shu bolaga juda ham mehr berib qarashyapti. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Bu narsa gunoh ish o'zi aslida. Tabanniy masalasi, ya'ni birovning farzandini farzand qilib olish. Bu gunoh narsa, bu ochiqdan ochiq Qur'onda harom qilingan. Alloh taolo aytadiki, "Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu 'indalloh." Ularni otalariga, o'zlarini tug'dirgan, tuqqan ota-onasiga mansub qilib aytinglar. Falonchining onasi, bolasi, fistonchining bolasi deb ota-onasi bilan aytinglar. Ana shu narsa adolatlik ish bu.
qanday qilib turib farzandni siz o'zi tuqqan farzandni yo'q uni farzandga aytsangiz seni mana bu ayol tuqqan mana bu erkakdan, bu yolg'on ustiga qurilgan narsa, Alloh taolo harom qilgan narsa. Xo'p, bilmay qilgandan keyin buni johil paytida inson ilmsiz paytida qilgan bo'lsa Alloh kechirsin, bu narsa gunohkor bo'lmaydi, lekin davom etsa gunohkor bo'ladi inson. Davom etsa gunohkor bo'ladi. Bu xato ish bu. Shariatda ijmoiy xato nima haromligi ijmo, bunda ixtilof ham yo'q. Bir ikkita olimdan bittasi hech qachon mana shu narsa bo'ladim deb bo'lsa bo'ladi deyishmagan. Bu ijmoiy harom bo'lgan narsa, Qur'onda sobit bo'lgan, birovni bolasini bolam deb boqib olish. Birovni bolasini boqib olish mumkin, kafolatiga olish ma'nosida. Masalan, shu farzandingni men katta qilib bergin desa, mayli deb bersa, u farzandga aytish kerak, seni ota-onang ana bu ikkalasi, boshqalar. Men seni xolayman yoki men seni ammayman. Kim bo'lsa to'g'risini ayting. Faqatgina biz seni oldik farzand qilib, ya'ni farzandni o'rnida oldikda shuni senga bir rioya qilib turibmiz. Hech qachon ota-ona demaydi. Ularni o'sha o'zini nimalari bilan chaqiradi, o'rni bilan chaqiradi. Xola deydi, xolasi bo'lsa, ammasi bo'lsa amma deydi. O'zini ota-onasini tanishtirish kerak. Sizlar rahimni joyiga qo'yish kerak. Bu narsa g'irt xato narsa. Bu yerda mahram nomahramchilik degan narsa bor. Qanday qilib turib farzand tug'ilmagan, undan tug'ilmagan farzandni buni oilasiga kirgizib qo'yib, mana shunday deysiz, bu narsa eng munkar, eng bo'lmagan ish bu. Alloh subhanahu va taolo buni harom qilgan. Bundan endi bilgandan keyin to'xtash kerak. Hozir 6 yoshga kirgan, nima qilish kerak endi? Shunda ayting ochig'ini. Bola kimniki, kim tuqqan, kim otasi kim, onasi kim, ular kim, uni bolaga tushuntirish kerak. Baribir bugun bilmasa ertaga biladi, uni kimdir aytadi unga. Yana o'sha ko'ngil qarachilik bo'ladi. Shuncha vaqt gunohkor bo'lganingiz qoladi. Sizlar rahim beda nomahram nomahramchilik masalalari Alloh subhanahu va taolo harom qilganligi bejiz emas buni. Shuning uchun bildingizmi haqiqatni, to'g'risini ayting, oshkor ayting. Agar uniga mehr qo'yib ular boqayotgan bo'lsa, boqaversin, lekin farzand siznikiligini aytish kerak, oshkor bildirish kerak, sizlar rahimni joyiga qo'yish kerak. Allohu alam. Navbatdagi savol. Onam menga nuqul semizsan deyaveradilar. Shundan keyin men o'zimni xunuk, semiz deb o'ylab boshqa ozg'inroq qizlarni chiroyli deb o'ylab yuboraman. Shunda men Allohning yaratganiga noshukurlik qilib yuborgan bo'lamanmi? Bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Endi bu narsa o'zi aslida semiz odamni o'zini semizligidan nolishligi bu noshukurchilik emas bu. Ya'ni o'sha holatda norozichiligini bildirish bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo masalan Allohning qonuni shu, kimki agar tartibsiz ovqat yeb yeyursa, yeyursa semirib ketishligi, yemay qo'ysa aralab ketishligi, masalan, sabablarni ushlamasa kasal bo'lib qolishligi, bu narsa Allohning qonuni bu. U mu'min bo'lsin, kofir bo'lsin, bir xil bu narsa hammada. Shuning uchun bu noshukurchilik degan narsaga borayotgan narsa emas bu. Sabablarni ushlash kerak, tartiblashtirish kerak hamma narsani. O'shanda u nima agarda sabablarni qilsa, Alloh subhanahu va taolo buni kim agar shu sabablarni qilib Allohning yo'liga, qonuniga tushsa, o'sha natijani Alloh taolo beradi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Domla, folbin kishi o'lsa, joyi jannatda bo'lsin deb duo qilsa yoki Qur'on o'qib savobini unga bag'ishlasa bo'ladimi? Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Folbinga bunaqangi duo qilib bo'lmaydi, chunki folbin dindan chiqqan odam hisoblanadi. Unga jannat bilan duo ham qilinmaydi, unga janoza ham o'qilinmaydi, Qur'on ham o'qilinmaydi. Umuman mu'minlar safidan deb hisoblanilmaydi. Bu eng jamiyatdagi odamlarga zarar berayotgan toifa mana shu toifa. Odamlarni ichida turib, shu mahallada yashab, unisini bunga isitgan, bunisini bunga sovutgan, bunga sehr qilgan, bunga boshqa qilgan, bunga duo qilgan, bog'lagan yo'lini faqat ishi fujur, faqat ishi yomonlik bilan nima qiladi. Alloh subhanahu va taolo ularni yomonligidan o'zi asrasin. Unaqangi odamlarni shariat ulamolari bir ovozdan dindan chiqqan deb hisoblashgan. Shuning uchun unaqangi odamlarga janoza o'qilmaydi va haqlarga duo ham qilinmaydi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, inson oldida ikkita yo'l bor. Qay birini tanlash uning ixtiyori. Shuningdek, vaqtni sarflashning ham ikkita yo'li bor. Harom va halol. Menga ko'pincha harom yo'l yaxshi ko'rinadi. Masalan, ko'pincha musiqa eshitaman, amr-u ma'ruf emas. Bugun telefonimni ma'siyatdan tozaladim. Negadir qalbimda bo'shlik sezib, yana musiqa eshitgim keladi. Savolim shuki, insonga harom yoki halol yo'lni tanlash kerak bo'lganda, halolni tanlashga undaydigan biror narsa bormi? Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Albatta bunga halol va haromni yo'li hammamiz uchun ixtiyor berilgan. Fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Insonni fujur va taqvo yo'lini Alloh taolo ko'rsatib qo'ygan. Inson gunoh ish qilsa ham ixtiyori bilan qiladi, to'at ish qilsa ham ixtiyori bilan qiladi. Demak, insonni o'zini ixtiyoridagi narsa bo'lgandan keyin
masalan ma'siyat ishni qilib men qadar bilan qildim deyishligi bu gunohni Allohga to'nkash bo'ladi bu. Xuddiki iblis qilgan ish bo'ladi bu. Odam alayhissalom gunoh ish qildilar, Alloh taolo yemadigan mevani jannatda yeb qo'ydilarda keyin Alloh taologa duo qildilarki Robbana zolamna anfusana. Ey Robbimiz biz o'zimizga o'zimiz zulm qilib qo'ydik. Agar bizni rahm qilmasang, o'zing asramasang bizni holimiz qiyin degan ma'noda duo qildilar. Ya'ni biz qildik bu ishni gunohni deb. Ya'ni inson mana shunday bo'ladi. Gunohni o'zi tan oladi. Ammo shayton bo'lsa, shayton va shaytonga ergashganlar Alloh taqdir qilgan ekan shu ishni qildik deb Allohga uni to'ntaratda o'zi xuddiki hech nima qilmaganday o'zini o'zi oqlaydi. Qisqasi insonga mana shu yaxshilik va yomonligi bayon qilingan. Yaxshi ma'siyat ishlarini ham inson o'zining ixtiyori bilan qiladi, to'at ishlarini ham ixtiyori bilan qiladi. Endi savol, nima uchun inson ma'siyat ishlariga o'tadi? Ma'siyat ishlariga o'tishligini sababi insonda ikkita bo'ladi. Birinchisi noto'g'ri tushuncha, bu ilmda bo'ladi. Shayton o'sha joydan keladi insonga. Ba'zan halol qilib ko'rsatadi o'shani, ba'zan yengil qilib ko'rsatadi. Ulamolarda ixtilofi bor deydi. Bu unday qilsang bunday bo'ladi, bunday qilsang bunday bo'ladi deb shayton ba'zan o'sha narsani yengil qilib ko'rsatadi yoki ixtilofli masala bo'lgandan keyin unaqa bunaqa deb noto'g'ri ilm olib keladi. Bu bir. Ikkinchisi insondagi shahvat, hayvoniy shahvatlar. Masalan, inson zino qilishni yaxshi ko'radi, birovning molini olib qo'yishni yaxshi ko'radi, boyish uchun zo'ravonlikni yaxshi ko'radi, ustun bo'lishlikni yaxshi ko'radi, g'ibat qilishni yaxshi ko'radi. Masalan, g'ibat o'zi lazzatli tuyuladi odamlar uchun. Ichida shu g'ibat qilsa mazza qilgandek birovni yomonlasa gapiruvchi ham eshitganlar ham uyqusirab o'tirganlar uyqulari qochib hamma tirjayib eshitib o'tiradi shuni. G'ibat bo'lganda mazza qilib eshitadi hamma. Agarda boshqa narsa toatdan nimalardan amri ma'ruflardan gapirilsa uyqusirab o'tirgan odamlar eshitdinglarmi palonchi nima bo'lgansin nima bo'libdi ekan deb hamma birdan sergak tortib qaraydi. Ya'ni bunda shahvat bor bu yerda. Insonda masalan mansabga bo'lgan shahvati, masalan aroq ichishga bo'lgan shahvati, zinoga bo'lgan shahvati bu hayvoniy shahvatlar. Mana shu ma'siyatga bo'lgan narsa nimasi shahvatlari yoki shubhalar shayton olib kelayotgan haligi noto'g'ri ilm mana shu ikkalasi insonni ma'siyatga chaqiradi. Bunga keyin muhit berda sharoit bo'lib qolsa uni yomonlikka chaqiradigan shayton, yomonlikka chaqirayotgan o'zini do'stlari, muhit bo'lsa, amri ma'ruf qilayotgan unga hoy deydigan bir qaytarayotgan odam bo'lmasa va uni ustiga sog'lom bo'lsa, bekor bo'lsa, boyligi bo'lsa, ya'ni ham o'sha toza haligi urug'ni donni ko'karishlikka sharoit bo'lganday ma'siyat qilishlikka sharoit bo'ladi. Shuning uchun ham ba'zi bir qishloqda yurgan odamlar yaxshigina yurgan mu'min qobil ballar Rossiyaga yig'ib borgandan keyin zino qilib, aroq ichib qanaqa ishlarni qiladi. Aytadiki, u qishloqda yaxshigina edi, anaqa borib aynib ketdi. Yo'q, qishloqda yaxshigina emas, yaxshigina bo'lib ko'ringan edi, chunki u anaqa borgandan keyin yomonlikni qilishlikka sharoit tug'ildi. Insonni o'zida qalbida ma'siyatga bo'lgan muhabbati bo'ladi, sharoit yo'qligi uchun qilinmay yuradi. Keyin sharoit topilgandan keyin o'sha narsani qiladi. Alloh subhanahu va taolo odamlarni mana shu bilan imtihon qiladi. Demak, bundan ma'siyatga ketishdan nima to'xtatadi insonni? Ma'siyatga ketishdan birinchi foydali ilm, bunda shaytonning shubhalarini inson biladi va ikkinchisi o'sha shahvatlardan to'xtalishlik uchun inson oxirat hayotini, buni oqibatini eslatishlik. Oqibati nima bo'lishligini eslasa, masalan, ruldaman deb ichmaydi odamlar. Hadi, majburlasa ham ichmaydi, yo ruldaman. Ular ham keyin tushunadi. Majburlovchilar, ha, rulda ekan, qo'y deydi. Endi nima bo'ladi? Ruldagi odam ichsa, qo'lga tushsa, u katta bir jarimaga tushadi, pravosdan ajraladi, masalan, boshqa. O'sha uchun ichmaydi, oqibatini o'ylayaptida. Endi bu ichgan odam oxiratda qancha azobga duchor bo'ladi deb agar inson bilsa, yana ham ichmaslik kerak-ku o'zi. Demak, bu ichayotgan odamlar, zino qilayotgan odamlar oqibatini o'ylamaydi. Alloh taolo aytgani kabi, mana tarozidan urgan odamlar haqida aytadiki, ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azim yawma yaqumun nasu li robbil alamin. Ana bu odamlar gunoh ishlarni qilayotgan odamlarning haqqini yeydigan odamlar, bular qiyomat kuni Allohning oldida tiriltirilishligini o'ylamaydimi degan. Demak, oxiratni hayotini eslashlik shahvatlardan ketishlikka yordam beradi, foyda beradi bu ilm va to'g'ri ilm ya'ni shaytonning shubhalaridan qutulishlikka foyda beradi. Ya'ni to'g'ri ilm deganimiz va halolni, haromni, o'zi shariatda maqsadlarini, yo'lni, islom yo'lini to'g'ri inson bilib olishligi. Mana shunda keyin inson yaxshi suhbat qiladigan solih kishilar bilan hamroh bo'lishligi, o'tganlarning siyratlarini ko'p o'qishligi, solihlarning siyratlarini va uning muqobilida yomon odamlarni qanday nimalarga holatlarga
borib yetganligini inson o'rganishligi bu juda kam katta foyda beradi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Mening tur firmam bor. Odamlarni chet elga dam olishga yuborish bilan shug'ullanamiz. U odamlarning ba'zilari madaniy dam olish uchun, ba'zilari fahsh ishlar qilishga borishadi. Ushbu holatlarda biz ham shunga sherik bo'lib qolmaymizmi? Bismillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu ish xuddi taksilarda ishiga o'xshagan narsa. Taksi odam ham masalan yaxshi odamni ham tashiydi, yomon odamni ham tashiydi. Avtobus haydagan shuni ham, poyezingiz bo'lsa ham shu, samolyotingiz bo'lsa ham shu. Endi bu ish shu hayotda ishlaganingizdan keyin yoki telefon sotasiz masalan, telefoningizdan sotib olgan odam solih odam ham sotib oladi, uni fosiq odam ham sotib oladi. Sizdan kompyuter sotib olgan odam yaxshilikka ishlatadi yoki yomonlikka ishlatadi. Bu narsa ham xuddi shuni biri. Qassob odam go'sht sotganda yaxshilikka yeydi yoki bir odam yomonlikka ishlatadi uni. Hamma narsa shunday deb o'ylasangiz. Endi buni yo'lini yopib qo'yishlik saddozariya deyiladi. Saddozariya ya'ni yomonlikni yo'lini yopish uchun halol narsani to'xtatishlik. Yomonlikka olib kelmasin deb. Shundaki eng yaxshi gap ulamolar aytishadiki, saddozariyada juda ham qattiq haddidan oshib yuborilmaydi. Agar haddidan oshib yuborsak, odamlarning hayoti juda ham tanglikka kirib qoladi, harajga kirib qoladi. Taksichilik qilmaslik kerak, telefon sotmaslik kerak, kiyim sotmaslik kerak, kompyuter sotmaslik kerak, televizor sotmaslik kerak. Qarasangiz buni odamlar ob nimaga ishlatyapti masalan? Yomonlikka ishlatyapti. Tur firma ochmaslik kerak, yomonlik qiladi bu yerda deb. Gazetani ochmaslik kerak. Shunga o'xshagan hamma narsani deb o'ylab qarasangiz, odamlar sizdan olgan odamlar nimaga ishlatyapti degan narsa bo'laveradi. Shuning uchun agarda ochiqdan ochiq fosiqlik fasq ishlar bo'layotgan bo'lsa, masalan men bir oshxonamni ijaraga berdim. U yerda aroq sotyapti. Yoki aroq magazin qilibdi bir odam. Magazin qilaman deb aroq magazin qilibdi. Menga ijara haqini berib turibdi. Buni qo'ymaslik kerak. Bunday bo'lmaydi. Bu narsa ochiqdan ochiq haromga xizmat qilyapti-da. Ammo unga haromni haromga xizmat qilishlik bittadan keyin bo'lsa, bittadan keyin bo'lsa, u narsa o'zi biladi. Masalan, sizga mashinangizga mingan odam pulizni beryapti, bir joyga borib tushib qoldi. Keyin borib zino qildi u. Shuni siz olib borganingiz uchun zino qildimi? Yo'q, siz olib bordingiz, o'zi uni pulizni to'layapti. Mana shunday ishlar, ya'ni buni agar oqibatini o'ylab agar ishlarni to'sib qo'yaversak, odamlarning ishlari, hayoti xarajga kelib qoladi. Hech ish qilib bo'lmay qoladi. Bir odamni uyini bor remont qilib bersangiz, u odam zolim odam, mana shu uyda yashab zulm qiladi. Uni qilmagin. O'zi qilishligingiz halol shu. Mana shunaqangi ishlar kelib chiqaveradi-da, ya'ni bir-biridan keyin kelib chiqaveradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunaqangi narsalarda chuqur ketmaganlar. Masalan, yahudlar bilan muomala qildilar. Yahudlardan narsa sotib oldilar, ularga narsa sotdilar, muomala qildilar. Demak, sizni qilayotgan ishingiz to'g'rimi? Undan keyingi narsa agar u odamni nima qilayotganligi o'zi javob beradi. Chunki hozir masalan tur firmada yaxshi ham bor, yomon ham bor, aralash bo'lgan narsa bu. Agar sof yomonlikka xizmat qilsa, yoping bo'lishdi. Agarda sof yomonlik bo'lmay, umumiy holatda bir to'g'ri narsa bu, ora-orada mana shunaqangi narsalar ham bo'lishini bilib turibsiz, unga o'z javob beraman. Masalan, nikohsiz bir ayol erkak bilan birga ketyapti. Siz unga hujjat, boshqa narsa qilib beryapsiz ketishiga. Uni o'zi javob beradi unga. Siz uni shu borib zino qilsin deb qilayotganingiz yo'q-ku buni. Yoki ikkita ayol mindi taksiga masalan. Gaplashib ketyapti. Bilyapsiz, u er xotin emas. Lekin birga ketyapti. Tush, to'xtat, mashinani to'xtatib, tush ikkoving ham mashinimdan deysizmi? Bu narsalar xarajga olib keladi-da, odamlarni bu aytganimizdek qiyinchilikka olib keladi. Shuning uchun bu yerda ulamolarda o'z ixtilofi bor. Imom Shofiy rahimahulloh saddozariyani umuman rioya qilmaganlar. Saddozariya degan narsa yo'q. Ishingiz to'g'ri, hattoki aroq yasayotgan odamga uzum sotsangiz bo'laveradi deyiladi. Bu mazhab bilan aytsa. Chunki odam nima qilsa o'zi javob beradi. Sizni sotishingiz to'g'ri. Imom Malik rahimahulloh aytganlarki, saddozariya juda qattiq olganlarda yomonlikka qanaqangi eshik bo'lsa to'sib qo'yaverganlar Imom Malik. Bunda boshqa ayyimalar, Abu Hanifa va boshqa ayyimalar bunda ya'ni ochiq yomonligi ko'rinib turgan bo'lsa yoping. Agarda undaqa ko'rinib turgan bo'lmasa, odamlarga eshiklarni yopib tashlashlik, rizq eshiklarini yopishlik hayotda xarajga olib kelib qoladi deyishgan. Mana shu gap, ya'ni yaxshi gap. Ya'ni nima degani, saddozariyada bunaqangi yomonlikka ketadi deb yo'llarni to'sishlikda juda ham qattiq quchoqda ochib yuborilmaydi. Hamma narsani yopib tashlanmaydi, chunki bu narsa xarajga olib kelinadi deyilgan. Allohu alam. Navbatdagi savol. Bir necha yillar avval o'smirlik paytimda Allohdan chet elga chiqishni, ishlab o'qishni duo qilib so'ragandim va o'zimga va Allohga va'da bergandim va niyatimga yetsam bir oylik maoshimni ehson qilaman degan edim.
Men chet elga chiqdim, lekin yaqinda bir maoshimni o'g'irlatib qo'ydim. Shu pulni shu ehson uchun niyat qilsam bo'ladimi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Yo'q, bu ehson bo'lmaydi bu, chunki o'g'ri urib ketgan narsa ehson bo'lmaydi bu. O'g'riga ehson deysizmi, nima deysiz endi? Uni ehson deyilmaydi bu. U ehson berishdan oldin niyat qilish kerak. Olinmagan narsangizga bo'lmasa o'sha ehson, bo'lmasa o'sha zakot shu. Devorilmaydi u narsada, o'zi berish paytida qo'lingizdan berish payti niyatingiz bo'lishi kerak. Endi Alloh bersin, Alloh uni to'ldirsin, unaqanga bitta o'xmini ikkita qo'yanda uraman degan narsa bo'lmaydi. Agar siz nazr qilgan bo'lsangiz, nazringizga vafo qiling, Alloh taolo o'zi to'ldirsin. Bugun bera olmasangiz qiynalmang. Uni vaqtini siz aytmagansiz-ku, chiqsam ishlasam deb bir oyligini beraman degansiz. O'sha o'g'irlangan narsa undan to'ldirib, ozroq keyinroq bilinmay qolgandan keyin Alloh yo'lida bir chiqarsangiz, nazringizga vafo qilgan bo'lasiz. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, Hanafi fiqh darslaringizda agar sotuvchi fosid bay bilan narsa sotsa, uni olgan inson uni boshqa odamga foydasi bilan sotsa, unga harom bo'ladi debsiz. Men fosid yo'l bilan bir tovar sotdim. Foydasi menga halol bo'ladi. Mendan olgan odam molni yana foydasi bilan uchinchi odamga sotsa, foydasi harom bo'ladimi? Iltimos, shuni misollar bilan tushuntirib bersangiz. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bu narsani inson kimki agar shu ishni bilib turib qilsa, sotuvchiga ham, oluvchiga ham bu narsa harom bo'ladi. Xobis deyilgan, o'sha hidoyada buni aytilganiki, bu xobis, uni kasbi xobis bo'ladi deyilgan. Xobis bo'lgandan keyin buni qutulish kerak bu narsadan odam. Birinchi shaxs ikkinchi shaxsga sotsa, uni bilib turib ikkinchi shaxs uchinchi shaxsga sotsa, o'sha nima bilan fosid bay bilan, shariatda qaytarilgan bay bilan qilsa, bilib turib qilsa, uchalasiga ham gunoh bo'ladi, uchalasiga ham halol bo'lmaydi bu narsa. Chunki bu fosid narsa bilan bo'ldi. Buni misoli o'zi hozir aytilganday, masalan, bitta odam birovga bir narsa sotyapti, fosid bay bilan. O'sha fosid bay bilan bo'lgan foydasi buniki halol bo'lmaydi bunga. U qilgan ishi halol bo'lmaydi o'zi. Hatto ba'zi ayyimlar aytganki, bu foyda o'zi savdosini o'zi durus bo'lmaydi degan. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kim bir ishni qilsa shariatimizga to'g'ri kelmasa mardud, uni qilgan ishi qabul bo'lmaydi. Nimaga azonga ketgan paytda jumaga o'sha paytda bay qilsa. Ba'zi ulamolar aytadiki, bay sobit emas un degan. Ammo ba'zi ayyimlar aytganki, uni bay bulura gunohkor bo'ladi lekin u degan. Hozir bu yerda ham o'sha gunohkor bo'ladi bunda. O'sha qilib bilib turib qilgandan keyin qisqasi bu narsa joiz emas. Shariatda qaytarilgan narsani bilib turib qilishligi bu uchalasiga ham harom bo'ladi, vallohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, mening ishim dasturlash. Men g'ayridinlar aytgan ishini qilib, pul ishlasam va ular beradigan pul plastik kartada bo'lsa, men plastikdagi pulni foizga yechib olsam halol bo'ladimi? Hozir pul yechish foizli bo'lgan-ku. G'ayridinlardan olayotgan pulim halolmi? Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Agarda siz o'sha dasturlashligingizdagi qilgan ishingiz halol bo'lsa, nimani dasturlab beryapsiz ularga? Masalan, ba'zan dastur qilganda bir halol ish bor, harom ish bor masalan. Agar halol bo'lsa, bir programma qilib bersangiz yoki nimandir bir tartiblashtirib bersangiz, shu ishingizga harom narsa aralashgan bo'lmasa, umumiy holatda aytayapman men, harom narsa aralashgan bo'lmasa, bu ishingiz halol. Ularni berayotgan xizmat haqqisi sizga kartaga tashlab beradimi, naq beradimi, u ham halol. Siz kartaga tashlab berdi deylik, kartaga tashlab bergandan keyin u kartani yechtirishlik uchun siz xarajat qilsangiz, buni bozor hal qiladi. Agarda bozorda shu xarajatli bo'lsa, albatta xarajat qilib yechasiz va u odam pul tashayotgan paytda ham o'shani hisobini olasiz. Naq berasanmi yoki kartaga tashlaysanmi deb. Agar kartaga tashlayman desa, ko'proq aytasiz xizmat haqingizni. Chunki uni xarajati bor, bu yerda chiqarib olishlik uchun bozor hal qiladi. Qisqasi bu kartadan pul yechib olishlikdagi narsa holat bozor hal qilayotgan narsa. Agarda bozorda masalan siz 100 ming so'm kartada pulingiz bor, lekin uni naq qilib yechib olaman desangiz 95 ming 90 ming qilib yechib olasiz. Demak, uni qadri shu degani. Buni qadrini o'sha kartani ichidagi pulni bozor hal qiladi. Uni raqamlar, uni ichida turgan raqamlar muncha pul degan bilan, lekin hech kim ololmasa uni. Uni ishlatib bo'lmasa, uni olsangiz mana shuncha pul bo'lib chiqsa, demak, uncha pul degan bilan oti shuncha, lekin uni qadri qiymati shu. Nima uchun hozir masalan 100 dollar pulni o'zbek so'miga almashtirsangiz 1 millionga almashtirasiz? Kim aytadi 100 ni 100 ga almashtir deb? Masalan 100 1 million deb 100 dollarga almashtirsangiz. Nima uchun bu? Demak, bu qadri shu degani. Mana uni qadri mana shunga to'g'ri keladi. Buni bozor hal qilyapti. Ko'tarilyapti, tushyapti. Bozor iqtisod bu narsani odamlarning holati buni hal qilyapti buni. Bu ham xuddi shuni birisi bo'ladi. Muhimi sizni qilayotgan ishingiz halol bo'lsa,
ularni berayotgan narsasi sizga halol bo'ladi va o'sha kartadan yechib olishlikdagi xarajati, pulni qiymatini siz to'lab o'sha yechib olish uchun bo'lgan narsa bo'ladi. Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Men 17 yil oldin talaba bo'lib yurgan paytimda bir kursdoshimdan 100 so'm olgandim. O'shanda sirtdan o'qirdim. Keyin o'qishni tashlab yubordim. Aniqrog'i otam o'qishimni xohlamadilar. Endi shu kursdoshimdan olgan qarzimni qanday uzsam bo'ladi? Hozir uni ko'rsam tanimayman. Ismini ham bilmayman. Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bunday holatda agar siz haqiqatan tanimasangiz, topolmasangiz, topishdan umidingiz uzilgan bo'lsa, yo'ldan topib olgan pulga o'xshaydi bu. Aytaylik, siz o'sha paytda 100 so'm topib oldingiz, yoki hozir kunda 100 so'm topib oldingiz, masalan, nima qilasiz uni? Egasini bilmaysiz. E'lon qildingiz, egasi chiqmadi, nima qilasiz? Bunday paytda eng yaxshisi o'sha nimani, o'sha sizga bergan kishining nomidan sadaqa qiling. O'sha bergan kunidagi 100 so'mning qiymatini, o'sha paytda 100 so'mga nima berardi, shuncha pulni uni nomidan sadaqa qiling. Ana bu narsa qiyomat kuni borganda albatta u topadi egasi, bu 100 so'mni izlab keladi, qarasa uni nomiga sadaqa qilgansiz, albatta xursand bo'ladi u. Agar kunlardan bir kun u chiqib qolsa oldingizdan, o'sha odam haligi odam odam bilan uchrashadi, tog' bilan uchrashmaydi deydi o'zimizda. Aytib bo'lmaydi, bir kun emas, bir kun oldingizdan chiqib qolar u. Siz hozir sadaqa qilgandan keyin agar oldingizdan chiqib qolsa u odam, unga aytasizki, siz mana seni nomingdan shu pulingni sadaqa qiluvdim, rozimisan shunga yo pulingni beraymi? Yo'q, roziman desa bo'ldi, ish tugadi. Yo men rozi emasman, pulimni ber desa pulini berasiz, bu sadaqaning ajri sizga bo'ladi inshaalloh. Allohu alam. Navbatdagi savol. Mening yoshim 42 da, alhamdulillah ibodatdaman. Taloq hukmini yaxshi bilardim va hazillashib aytsa ham, bilmasdan aytsa ham, mas holda aytsa ham taloq tushadi deb bilardim. Yaqinda bildimki, bor uyinga ket, tur yo'qol. Endi sen bilan yashamayman va shunga o'xshash lafzlar bilan ham taloq tushib qolar ekan. Bundan juda qattiq siqilyapman. Sababi 8-10 yil oldin 10 yil oldin taloq so'zini aytmaguncha taloq tushmaydi deb o'ylab, men yuqoridagi gaplarni ko'p aytganman. Ammo taloq so'zini sira aytmaganman. Yuqoridagi gaplarni ogohlantirish, qo'rqitish uchun aytganman deb o'ylayman. Lekin u holatda qanaqa niyat bo'lganini aniq eslay olmayman. Chunki oradan ancha vaqt o'tgan. Bizning nikohimiz nima bo'lgan? Taloq tushganmi? Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu holatni yaxshilab qarash kerak. Bunda o'zingiz hal qilishingiz kerak bo'lgan narsa, agarda siz haqiqatdan taloq aytmaguncha taloq tushmaydi deb, demak unday degan bo'lsangiz, sizniki taloq qilish niyatingiz bo'lmaydi. Albatta taloq qilish, taloq demaguncha taloq tushmaydi degan e'tiqod bilan siz aytgan bo'lsangiz, demak nima uchun siz taloqsan demadingizda, bor yo'qol, endi sen bilan yashamayman degan gaplarni aytyapsiz, uni qo'rqitish uchun. Endi sen bilan yashamayman degani, kelajakda yashamayman sen bilan, taloq qilaman seni desa taloq tushmaydi. Bo'ldi, taloq qildim desa bo'ldi, shu bilan er xotin emasmiz, uzildik desa taloq tushadi. Lekin bunaqangi bor yo'qol, tur yo'qol degan gaplar bilan taloq tushib qolmaydi, chunki tur yo'qol, bor yo'qol degan gaplar oddiy xotinidan boshqaga ham aytilaveradigan gap bu. Masalan, farzandiga ham bor yo'qol deydi, masalan ukasiga aytadi, masalan tur yo'qol berdan deydi, masalan bu deganiki jim bo'l, ovozingni o'chir, ko'zimga ko'rinma degan gaplar qo'rqitish uchun, bir so'kish ma'nosidagi dashnom uchun aytilgan gaplar. Allohu alam, agar haqiqatdan sizni e'tiqodingizda shu taloq demaguncha taloq tushmaydi deb atay o'sha gaplarni aytgan bo'lsangiz, taloq tushib qolmasin deb, demak bu taloq uchun aytilgan bo'lmaydi. Ammo judayam oshkor bo'lsa, masalan judayam oshkor bo'lsa, taloq demasa ham taloq tushib qoladi. Masalan, bugundan boshlab biz er xotin emasmiz, bo'ldi ajraldik, bor boshqa erga tegaver. Nima degani bu? Bu taloq degani. Agar shu darajada ochiq aytgan bo'lsangiz, uni taloq deb hisoblang. Agar bu darajada ochiq bo'lmay, ehtimollik gaplar, qo'rqitish ehtimolida aytilgan gaplar bo'lsa, bundan taloq tushmaydi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, eshitishimcha bir ko'r inson payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilariga kelib, duo qiling, ko'zim ko'radigan bo'lsin degan ekan. Shu hadisni sharhlab bersangiz. Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Bu hadisda ko'r kishi kelib Rasulullohdan so'raganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga duo qilishni o'rgatdilar. O'shanda Alloh taolodan duo qilib so'rab, rahmat nabiysi bilan so'rayman deb ayt. Men o'ylashimcha savolni ishkal joyi sherdi. Rahmat nabiysi bilan so'rayman deb ayting. Nabiysi bilan deb, o'sha nabiyni hozir o'rtaga vasila qilyapti-ku deydi odamlar. Bu yerda hozir u nabiysi bilan degani, nabiysini vosita qilib shuni hurmatidan so'rayman deganimi?
yoki bo'lmasa shu nabiysi bilan degani, nabiysi mana duo qilib turibdi, shuni duosi bilan deganimi? Rasululloh yerda duo qilib turibdilar, Rasululloh bilan so'rayman degani. Mana xuddi yana buni boshqacharog'i, sahobalar istisqo namozini o'qigan paytlarida Umar roziyallohu anhu sahobalarni yig'ib yomg'ir so'rab duo qildilar. O'shanda duolarda shu gapni aytdilarki, ey Robbim, oldin bizga yomg'ir yog'may qolsa nabiying bilan so'rardik. Endi nabiying o'ldi, nabiyingni amakisi Abbos bilan so'rayapmiz. Bizga yomg'ir yog'dir dedi. Nima degani bu? Abbos bilan so'rayapmiz degani, Abbos duo qilyapti, biz amin deb turibmiz. Abbosni duosi bilan degani bu. Chunki voqi buni sharhlab turibdi. Buni sahobalarni fahmi bu narsani, agar bu yerda noto'g'ri tushunsak, sahobalar hech qaysi Rasululloh o'lganlardan keyin Rasululloh bilan so'rayman deyishmagan. Rasululloh tirikliklarida Rasulullohni bilan so'rayman degani Rasulullohni duosi bilan. Masalan, falonchi bilan keldim, falonchi bilan qildim degan gaplar bor o'zimizda. Rasululloh bilan so'rayman degani Rasulullohni duolari bilan so'rayapmiz. Rasululloh duo qilib turibdilar. Rahmat nabiysi bilan so'rayapman degani rahmat nabiysini duosi bilan qilyapman degani. To'g'ri bu ehtimollik gap. Masalan, Rasululloh bilan so'rayman degani Rasulullohni hurmati bilan so'rayman yoki Rasulullohni duosi bilan so'rayman degan ehtimollik gap. Nima uchun ikkita ehtimoldan men bu ehtimolni olyapman? Chunki sahobalar xuddi shunday tushungan. Hech qaysi sahobiy Rasululloh o'lganlaridan keyin Rasululloh bilan so'rayman deb kasal bo'lib qolganlari kelib turib, mana shunday qilib Rasulullohni nomi bilan so'raganligi kelmagan. Allohdan so'rasang, Allohdan so'ra deyilgan va bu vasila bobidagi shariat qilingan narsa duo. Masalan, Rasululloh duo qilsalar, Rasulullohning duosi bilan so'ragan bo'lamiz. Endi Rasululloh vafot etdilarmi? Rasulullohdan keyin Rasulullohning amakisi Abbos bilan so'rayapti. Nima degani bu? Nimaga bo'lmasa o'lgandan keyin ham so'rash mumkin bo'lsa, Umar roziyallohu anhu Rasululloh bilan so'rayapmiz demadilar. Bor-ku Rasululloh o'sha yerda qabrlar turibdi masalan. Rasululloh bilan so'raymiz desa bo'lardilar-ku. Nima uchun aytmadi buni? Amakisi bilan so'rayapmiz. Endi Rasululloh o'ldilar, endi amakisi bilan so'rayapmiz degan deyapti. Demak, bu deganiki amakisini duosi bilan degan. Amakisi duo qilib turibdi Abbos roziyallohu anhu. Duolari mustajob kishi bo'lganlar. Amakisi fozil odam bo'lgan. Shu kishini duolari bilan so'rayapmiz degan. Qolganlar amin deb turgan sahobalar. Demak, mana shu narsa o'sha ko'r odamni duosida ham aytilgani, rahmat nabiysi bilan so'rayman degani, shu kishini duolari bilan so'rayman, meni ko'zimni ochgin deb duo qilganlar. Allohu alam. Navbatdagi savol. Bir bola uylangan edi. 10 yil yashab farzandli bo'lmadi. Shu sababli onasi yaxshilik bilan ajratib, boshqaga uylantirdi. Alloh ularga qiz farzand berdi. Endi qaynana bilan kelin chiqishi olmay, kelin jahl ustida har xil gaplarni gapirib uyiga ketib qoldi. Qaynananing ko'ngli juda ham sovigan. O'g'lining kelin bilan yashagisi bor. Endi kelin tavba qilib, kechirim so'rab kelyapti. Ammo qaynona janjal qilib, bir necha marta haydab yubordi. Biz Alloh uchun kechiring desak, eshitishni xohlamayapti. Alloh shu kunlarda yana qiz farzand berdi. O'g'il namoz o'qib ichkilikni tashlagan edi. Endi ayolini olib kela olmagandan alamdan ichmoqda. Namoz ham to'xtagan. Shu qaynananing hukmi nima bo'ladi? Nasihat qilsangiz. Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu qaynona endi o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ladi. Mana qarang, o'sha yaxshilik qilaman deb turib, o'zicha bir o'ch olaman deb turib, endi kimga yaxshilik qilyapti? O'zicha ba'zilar o'g'liga yaxshilik qilyapman shunday deb o'ylaydi, lekin bitta oilani buzishlikka sabab bo'lib qolyapti. Bundan kim xursand bo'ladi? Bitta shayton xursand bo'ladi bu yerda. Oila buzilyapti. O'zi asli bizda xalqimizda bir yaxshi gap bor, qushni ini buzilmasin deb. Oilani buzilishligini hech kim xohlamaydi. Oila buzilgandan keyin mana ikkita qiz bo'pti ekan. Ikkita qizni ahvoli nima bo'ladi? U ayol beva qoladi, uni ahvoli nima bo'ladi? Bu erkakning ahvolini qarang endi. Buni ichligi ertaga qabrga borsa qiyomat kunida ey Robbim, men onam shunday qilganligi uchun ichdim desa, mayli bandam to'g'ri qilibsan demaydi-ku Alloh taolo. Buni ichganligi o'zi ma'siyati, buni namoz tashlaganligi uni fosiqligi. Buncha alohida o'z javob beradi. Lekin ona farzandini mana shunday noqobil bo'lib qolishlikka sababchi bo'lyapti, oilani buzilishlikka sababchi bo'lyapti. Ikkita kichkina yosh qizchalarni yetim, tirik yetim bo'lib qolishlikka, bitta ayolni beva bo'lib qolishlikka sababchi bo'lyapti. Bunday holatlarda inson ko'zini ochish kerak. Va albatta atrofdagi odamlarni bu yerda ta'siri katta bo'ladi. Mahalla bordir u yerda. Yosh katta kichik odamlar bordir. Bitta oilani bunday buzilib ketishligiga hamma qarab o'tirish kerak emas. U ayol endi juda bir fir'avn emas-ku. U kim u ana bo'ptiki bunchalik darajada hech kim gapirmasa, qilinmasa, gapini olayotgan odam bordir, uni bir tushuntirayotgan odamlar bordir. Albatta atrofdagi odamlar bunga aralashish kerak. Qaytarish kerak. Zolimning qo'lini tiyish kerak.
o'shanda keyin hamma hariyodan gapirib urgandan keyin o'zi ham uyalgandan keyin tushunib qoladi. Alloh taolo o'zi isloq qilsin. Allohumma amin. Alloh rozi bo'lsin ustoz. Bugungi darsimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Alloh ilmingizni yanada ziyoda qilsin. Allohdan so'raymizki, Allohim darslarimizni davomli va barakotli qilsin, foydali qilsin. Alloh taolo xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Alloh taolo hayotimizni Qur'on sunnaga muvofiq yashashlikni o'zi nasib qilsin. Hayotdan ketishligimizda iymon bilan o'tib, Alloh taologa mu'min bo'lib yo'li qishlikni Alloh taolo nasib qilsin, gunohlarimizni mag'firat qilsin. Tarozilarimizni og'ir qilib Alloh taolo namoy amallarimizni o'ng qo'limizdan bersin. Hammamizni Rasululloh bilan, nabiyinlar, siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan firdavs jannatlarida birga qilsin. Hada ma a'lam, robbuna ta'ala a'la va a'lam. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastag'firuka va natubu ilayk. Sallallohumma va barik ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi ssalatu vassalam. Va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.